Assalomu alaykum muhtaram tele tomoshabinlar, studiyamizga taklif qilingan hurmatli mehmonlar, ekspertlar, xush kelibsiz. Biz endi vaqti-vaqti bilan shu islohotlar amalda degan shiori ostida keyingi yillarda katta bir yutuqlarni qo'lga kiritishi lozim bo'lgan tashkilotlar, oliy ta'lim muassasalarining faoliyati bilan tanishtirib boramiz. Jumladan bugun biz INHA nomi bilan mashhur bo'lgan universitetni faoliyati bilan tanishamiz. Qani 2014-yilda tashkil qilingan, prezident qarori bilan juda katta vazifalar qo'yilgan, 8 yil o'tdi, Muzaffar aka. Qani aynan amaliy natijalar nimalardan iborat bo'ldi? Biz mana shu hurmatli ekspertlarimiz va INHA universiteti jamoasi bilan mana shu savollarga xolis javob topishga harakat qilamiz. Ko'rsatuvimiz konstruktiv bahs munozara ruhida o'tadigan umiddamiz. Har galgidek ko'rsatuvimizni shu kunning eng muhim voqeasi bilan boshlaymiz. Prezidentimizni Fransiya Respublikasiga qilgan rasmiy tashrifi juda katta samara bilan yakunlandi. Ommaviy axborot vositalarida, jahon ommaviy axborot vositalarida, Nodir aka, Yevropa ommaviy axborot vositalarida juda ham keng yoritilmoqda. Bu shubhasiz bizga faxr iftixor tuyg'usini hadya etadi. Marhamat, boshlab bering. Haqiqatan ham juda ham to'g'ri ta'kidlab o'tdingiz. Assalomu alaykum, hurmatli hamyurtlar. Mana o'sha 21-22 noyabr kuni davlatimiz rahbari Fransiya prezidenti Emmanuel Macronning takliflariga binoan rasmiy tashrif bilan Fransiyada bo'ldilar. Agar e'tibor beradigan bo'lsak, o'sha tashrif davomida eng asosiy muhim masalalar o'sha iqtisodiy, investitsiyaviy, shu bilan birgalikda madaniy, gumanitar sohalarda 14 dan ortiq hujjatlar imzolandi. Bulardan eng muhimlaridan bittalariga agar to'xtalib o'tadigan bo'lsak, prezidentimizni demak, o'sha tashriflarida taraqqiyot agentligi bosh ijrochi direktori bilan bo'lgan uchrashuvlari, shu bilan birgalikda demak, ishbilarmonlar kengashi raisi bilan uchrashuvda bir qancha demak, shartnomalar, ikki tomonlama shartnomalar imzolandi. Ya'ni shu mana bu yerda yana bitta narsaga alohida e'tibor berish kerak. Shu maktabgacha ta'lim, xalq ta'limi, oliy o'rta maxsus ta'lim vazirlarini ham, transport vazirlarini ham tashriflari natijasida demak, davlatimiz rahbari bevosita shu Fransiyani ishbilarmonlari bilan, bankirlar bilan ham bevosita uchrashdi. Natijada yashil iqtisodiyot va xususiy sektorni rivojlantirish bo'yicha 1 milliard yevrodan ortiq demak, shartnomalar imzolandi. Bu bittasi. Ikkinchisi mana o'sha hammamizga ma'lum, hamma biladi, eng dunyoga mashhur bo'lgan Airbus, ya'ni o'sha fuqarolik aviatsiyasi bo'yicha juda ham rivojlangan. Bu borada ham ikki tomonlama shartnomalar imzolandi. Ya'ni jami 17 ta samolyotga 813 million yevrodan ortiq shartnoma tuzilgan bo'lsa, demak, o'sha 12 ta Airbus va 5 ta boshqa turdagi samolyotlarni demak, O'zbekistonda sotib olish masalasi. Keyin bu yerda yana bitta narsaga alohida e'tibor berish kerak. Mana shu Fransiya bu bilan bo'layotgan mamlakatimizning do'stona aloqalari tufayli mamlakatimiz 2000 yildan oshiq tarixini Fransiyadagi eng mashhur Louvre muzeyi orqali butun dunyoga yoyish va shu bilan birgalikda mamlakatimizni turizm salohiyatini yana bir jahonga ko'rsatish, bu birinchi masala bo'lsa, ikkinchisi demak, hozirgi biz aytgan o'sha qishloq xo'jaligi sohasi bo'yicha, ta'lim sohasi bo'yicha, madaniy aloqalar bo'yicha, deylik o'sha savdo sotiq masalalari bo'yicha demak, kelishuvlar amalga oshib, bu yerda yana bitta narsaga alohida to'xtalib o'tish kerak. O'sha davlatimiz rahbarini Fransiyadagi shu ishbilarmonlar va bankirlar bo'lgan uchrashuvda davlatimiz rahbari keyingi davrlarda shu mamlakatimizda investitsion jozibadorligini oshirish bo'yicha mamlakatimizda qilingan ishlar, biznes muhitni amalga oshirish bo'yicha qilingan ishlar va ularni shu demak, O'zbekiston bozorlariga kirib kelishda ularni qanaqa bir to'siqlar yoki qanaqadir muammolar kelib chiqishi yoki ularni hal qilish masalasi bo'yicha ochiq muloqotlari amalga oshirishdi. Men o'ylayman, albatta Yevropa bilan demak, O'zbekistonni bunday aloqalari albatta kelajakda mamlakatimizni iqtisodiyotini rivojlanishiga va zamonaviy texnik texnologiyalarni kirib kelishiga hamda ikkala mamlakat o'rtasida nima desak bo'ladi, o'sha zamonaviy ishlab chiqarishni yo'lga qo'yish masalalarida juda ham katta bir rivojlanishga zamin yaratdi degan umiddaman. Endi mavzuga o'tamiz. INHA, ko'pchilik savol yozib yuboribdi, bir shuni tushuntirib bering, nimaga INHA deyiladi? INHA ma'nosi nima? Xuddi sizga haqiqatda bu menimcha eng ko'p beradigan savollarning ichida birinchi o'rinda turadi. Nima degani o'zi bu INHA?
İnha degan so'z o'zi ma'nosi bu ikkita so'zni qisqartmasdan olingan. In degan so'z bu Incheon shahrini, Koreyadagi Incheon shahrini birinchi ikkita harfi bo'lsa, ha bu Amerika Qo'shma Shtatlaridagi Hawaii, Gavayi shtatini o'sha ha degan harfi, ya'ni Koreya bilamiz, Koreyadagi urush oqibatida 50-yilli yilda boshlangan urush oqibatida Koreya diaspora ba'zi bir qismi Amerikaga ko'chib ketgan, ayniqsa Gavayiga ko'chgan. Ular keyin urushdan keyin qaytib kelib o'sha Gavayidan kelgan uchun ular birlashib shu Incheon shahrida shu universitetni ochib, shunda Inha nomini Koreyada birinchi aviatsiya sohasi bo'yicha bir shahar va bir haligi Amerikada ikkita shaharni birlashtirib Gavayi orollari deyiladi o'sha. Demak shu uchun bu ramziy nom ekan. Shunaqa ma'no. Chunki ko'pchilik men ham o'zim o'yladim international bir nimami, xalqaromi deb. Rahmat. Endi shu ma'lumotdan boshlasak, mana 8 yil bo'ldi. Qanaqa vazifa qo'yilgan edi-yu, qanaqa ijro etilmoqda? Shu mana haqiqatda boshida bu vazifa o'zi 2013-yil qo'yilganda 9 yil avval shunda Koreyani eng yetakchi IT axborot texnologiya sohasi bo'yicha dasturchilarni tayyorlash, injenerlarni tayyorlash bo'yicha eng yetakchi oliygohini O'zbekistonga olib kelish, ya'ni vakolatxonasini shu yerda filialini ochish bo'yicha demak topshiriq bo'lganda va 1 yil davomida sa'y-harakatdan keyin bir nechta oliy ta'lim muassasalari bilan muzokaralar olib borilganda, ularning ichida shu 10-talikka kiradigan shu Inha universiteti bu xabaringiz bor, Koreyada Hanjin degan bu katta konglomerat bor. Buni ichida o'sha Korean Air kompaniyasi ham kiradi. Ya'ni Inha universitetining vasiylik kengashining raisi, o'sha Hanjin grupining ham raisi va Korean Air kompaniyasining prezidenti hisoblanadi. Koreya havo yo'llari. Albatta. Shu Koreya bu demak nafaqat IT injeneriya yo'nalishi bo'yicha, balki aviasozlik, undan tashqari logistika yo'nalishi bo'yicha ham birinchi o'rinda turadi Koreyada. Endi bir boshida olib kelinganda 100 tagina talaba bilan boshlangan universitet mana bugun kun kelib 1700 dan oshiq talaba tahsil olmoqda. Ya'ni kvota boshida 100 ta bo'lgan. Hozir kvotaning soni 420 taga yetdi. Boshida bitta yo'nalish bilan ochilgan universitet edi. Bu ham bo'lsa kompyuter injiniering yo'nalishi edi. Mana bugun kun kelib 4 ta yo'nalishimiz bor bakalavrda, undan tashqari o'tgan yili mana magistratura bosqichini ham ochishga muvaffaq bo'ldi. Endi boshida universitet ochilganda albatta universitet hali kichkina, talabalar ham kam edi. Viloyatdan kelgan talabalar soni ham kam edi, lekin yildan yilga viloyatdan kelib o'qiydigan talabalar soni ham 45%ga yetdi. Bu 1700 tan ichidan bu ham bir katta ko'rsatkich. Bularning ichida, demak, 150-200 ga yaqin har yili yotoqxonaga talab paydo bo'lishi boshladi. Va biz mana o'tgan yili, demak, xususiy o'sha davlat xususiy shart kelishuv asosida bir binoni olib, uni demak, qurilish ta'mirlab, uni jihozlab, hozir talabalar uchun 200 o'rinli yotoqxonamizda ham bor va universitetdan tashqari territoriyada bo'lgani uchun bepul avtobus ham qatnaydi shu yotoqxona talabalari uchun. Endi qisqacha agar aytadigan bo'lsa, marhamat. Endi biz eng asosiy faxrlanadigan jihati bu albatta bizani shu professor o'qituvchilarimiz, ya'ni bu bizani o'quv tizimimiz to'liq Koreyani o'quv tizimi asosida faoliyat yuritadi. Koreya o'quv standartiga 100% mos tushadigan tizim va bitiruvchilarimiz Koreyadagi o'sha xalqaro Inha universitetining diplomini olishadi. Xalqaro tan olingan diplomlar. Va undan keyin bizani o'qishimiz 100% ingliz tilida olib boriladi. Bu ham yana bir juda bir muhim jihat deb o'ylayman. Va eng muhimi o'sha 14-yil tashkil topgan bo'lsa, Koreya bilan mana hozir kunda 5 ta oliy ta'lim muassasasi mavjud bo'lsa, Koreya bilan hamkorlikda. O'sha paytda eng birinchi oliy ta'lim muassasalari bilan sifatida ochilgan. Demak, o'sha xalqaro standartlar doirasida yetuk mutaxassislar tayyorlash qarorda alohida qayd etilgan edi. Demak, shunga erishildi deb ayta olamizmi? Endi chunki endi vazifa shu bo'lsa, sharoit shu bo'lsa, ayta olamiz-da, chunki biz nima bilan aytamiz? Hozir eshitib olaylik-da. Davo, bitta savol bor endi, ana sizga ana qilish uchun. Mana dasturlar kelgan, mana shu dasturlar deylik bizani oliy ta'lim ham ko'rib chiqib tasdiqlaydimi yo faqat deylik o'sha Koreyadan kelgan dastur bilan ishlaysizlarmi? Bu birinchi savol. Dasturlarni kim ko'radi? Bizani vazirlik ham ko'rib chiqadimi? Nima bilan farq qiladi sizlarni dasturinglar? O'sha sizlarni universitet deylik bizani O'zbekiston deyman. Nima bilan?
nima o'tdi bor? Men bilaman, chet eldan o'qitishadi, boshqa, bu hammasi tushunarli, ingliz tilida. Men juda xohlagan bo'lardimki, ana shu o'qitayotgan fanlardan qanchasi ma'ruzaga beriladi, qanchasi amaliyotga. Men so'radim-da, endi bolalardan so'radim. Ko'proq bular amaliyotga borishmas ekan. Laboratoriya o'tamiz, seminar o'tadi. Mana shular qanaqa bir yangiliklar nimadan iborat? Va oxirgisi mintalida nechinchi o'rinda turadi bu sizlarning universitetingizlar? Rahmat, domla savollar ko'payib ketdi, demak, men eslab qolishimcha birdan savollarga ko'p tashamang deb men sizga iltimos qildim. Lekin juda o'rinli, demak, savol qo'yilyapti. Birinchi savol, siz aytdingizki, mana bu juda ham qiziqarli. Bu demak Koreya tizimi o'sha 10 talikka kiradi, biz ham bilamiz, bu inha dunyoda juda mashhur. Uni bekorga qaror chiqmagan, prezident qarori, buni hammamiz tushunib turibmiz. Domla aytayaptilarki, inhani dasturini bizda Oliy ta'lim vazirligi ko'rib beradimi? Agar ko'rib beradigan bo'lsa, u qay tarzda ko'rib berib o'zimizga moslashtiradimi yana? Marhamat, savol o'ta samimiy. Juda ham to'g'ri savol bu. Bu juda ham ko'p beriladigan savol. Haqiqatda bizani o'quv dasturimizni hech qaysi bir davlat idorasi bilan kelishilmaydi O'zbekistonda. Hammasi endi 100% demayman, 99% Koreyadagi Inha universitetining dasturiga mos keladi va bizani dasturni monitoring qilish uchun to'g'riligini, uni tasdiqlash uchun Koreyadan Koreyan ta'lim vazirligidan va Koreyadagi Inha universitetining, demak, o'sha mutaxassislar tomonidan har yili 2 marta kelib tekshiriladi. Ya'ni bu albatta o'qish tizimini ham tekshirib turish uchun, ikkinchidan o'sha hozirgi bo'layotgan o'zgarishlar, trendlarga to'g'ri kelyaptimi yo'qmi, kerak bo'lsa har yili uni bir optimizatsiya qilish maqsadida ham shu narsa yo'lga qo'yilgan. Endi bizani hozir demak dastur bo'yicha domla aniq va ravshan Inha dasturi bo'yicha o'qiydi, bizani vazirlik ko'rib bermaydi. Qanaqa qaraydi shu dasturlarga? Ko'rib beradimi yoki dili biror bir o'zgarish kiritadimi yoki kiritmaydimi? Yo, endi domla aytildi-ku, aniq va ravshan bu Inha, Inhayn ustuni bizdagi demak bitta narsani mana bizani professorlarimiz bor. Aralashmas ekan dasturga. Endi assalomu alaykum, ma'lum bor. Xo'p, men Inha universiteti professor bo'lib ishlayman, fizika fanidan dars beraman. Shu ochilgandan beri ishlayman. 14-yilda kirganman, assistent bo'lib kirganman. O'sha yerda mana ham dars berib, mana PhD ham qilganman. 18-yil hozirgi kunda professor bo'lib ishlayapman. Xo'p, dasturga keladigan bo'lsak, dastur mana aniq fan bizaki fizika masalan, yoki matematika bo'lsak, 100% bizlari nimamizga to'g'ri tushadi. Hech qanaqa nima yo'q bizda. 100% to'g'ri keladi. Mana masalan, O'zbekiston Milliy universiteti o'qiganman, o'sha magistratura o'qiganman. Sistemamiz to'g'ri. Hech qanaqa yerda muammo yo'q. Masalan, fizika, matematika bu aniq fanlarda. Bu yerda hech qanaqa nima yo'q. I adabiyotlari qaraydigan bo'lsak, juda yaxshi. Yangi adabiyotlar. Ko'pchiligi mana amaliyotda qo'llangan kitoblar qilib yozilgan adabiyotlardan foydalanamiz. O'sha Koreyadan kelgan. Keyin yana bitta narsa bor. Bizda Koreyaning sistemasi, bilamizki, Amerikaning sistemasi bilan bir xil. O'sha Amerika Qo'shma Shtatlarining sistemasi bilan bir xil. Ular sistemasini butun dunyo tan oladi. Bu degani Inhaning sistemasi ham bu jahon talabiga javob beradigan sistema desak bo'ladi. Xo'sh, elektrga yana savol beraman endi. Bizda juda mana shu joyda juda ko'p marta modul kredit to'g'risida 2 yildan beri gaplashamiz. Albatta tan olish kerak. Hali bizani universitetlarimizda, institutlarda juda hozir bizga xohlagandek bo'lmayapti. Qanday natija samara beryapti modul kredit? Shu balkim qanaqadir o'zgartirishlar qilish kerakmikin? Shu modul kredit to'g'risida ozgina mani fikrlarim ham bor, sizdan eshitmoqchi edim shuni. Demak, o'sha haqiqatda domla ko'p savol beradilar. Modul kredit o'zi nima, biz tayyormizmi, yo'qmizmi? Va mana sizlarda qanaqa amaliy natija berdi? O'qituvchilar tayyormi, talabalar tayyormi? Natija qanday bo'ldi degan savol. Marhamat. Hurmatli ekspertlar, marhamat, savollar bo'lsa, marhamat, marhamat. Haqiqatda bu kredit mo'li tizimi juda ham hozirgi kunda dozab mavzu, chunki men butun dunyoda bilamiz, mana Angliya tizimi bor, Amerikaning Qo'shma Shtatlarining tizimi, masalan, Koreyaniki ham Amerikaga mos tushadigan o'quv tizim bu. Va bizda mana bu tizimni afzalligi shundaki, talaba birinchidan professor o'qituvchilarimizni o'zligi belgilashadi, o'zligini o'quv dasturini.
İkinciden, yani onda qancha soatini demak ma'ruzaga qancha soatini laboratoriyaga bular hali yana o'zligi aniq aytib berishadi. İkincisi, talabaga bu darsni agar nabodo o'zlashtirish imkoniyati qiyin bo'ladigan bo'lsa, u yana qayta olish, ya'ni qaytadan kursga qolmaydi-da, kursni davom ettirib ketaveradi. Lekin shu ma'lum bir kreditlarini boshqa kursda doirasida yoki o'rtada bir demak bir peririf olib qaytadan olish imkoniyati bor. Uchinchisi, boshqa demak shu modul kredit asosida tashkil qilingan universitetlar bilan almashuv dasturi asosida boshqa demak vuzda o'qib, u yerdagi xuddi bizdagi fanni demak bizda emas, boshqa joydan o'qib kelish imkoniyati bor, u bizda tan olinadi. Bu ham uchinchi afzalligi. Qolgan afzalligi mana bizning domlalarimiz yana to'liqroq javob berishadi Rustam aka. Chunki endi bizda to'g'risi an'anaviy-da, baho qo'yish an'anaviy. Shunaqa, baho qo'yish. Bitirish an'anaviy, yaqin-yaqingacha 100% bitirmasa o'qituvchi gap eshitib qolardi. İki qo'ysa demak u yomon o'zi aybdor bo'lardi. Shuning uchun endi o'zingiz tushunasiz, sizlarda qanaqa? Çünkü sizlarda ham shunaqami 100 ta kirsa 100 ta bitiradi. İki qo'ysa domla javobgar bo'lib qoladi. Men shuni eshitganman-da o'zim. Marhamat. Xo'p, endi birinchidan kredit modul tizimini, shu tizimini birinchidan afzallik tarafi har bitta fanni o'zini krediti bor. Bu degan so'z, har bitta fanga, masalan, bitta fanga 3 kredit bersa, boshqa fanga 1 kredit berish mumkin. Bu degan so'z, bir fanning ikkinchi afzalligi, ya'ni bo'lmasa vazni desak ham bo'ladi. Muhimligi yoki bo'lmasa fanni shunaqa darajada ham ajratib ham ko'rsatadi. Xo'p, bu birinchi tarafi. Ikkinchidan keyin bu yerda ham bizda majburiy fanlar bor. 4 yil davomida talaba ana o'qish kerak bu fanlarni. Nobodo masalan o'tolmay qolsa, qaysidir semestr davomida o'tolmay qolsa, keyingi yil yana boshqatdan o'qib, yana boshqatdan topshirish mumkin. Bu yerda masalan o'sha fanni o'tolmadim, kursdan kursga qolmasdan ham tushuncha yo'q. O'qib ketaveradi o'sha keyingi yili o'sha vaqtini topib, yana fanni boshqatdan o'qib, yana topshirib ketaveradi. Kredit degani shu ekanda ma'nosi. Ma'nosi shuda, ha. Agar topshira olmasa-chi? Topshira olmasa, keyingi yil yana o'qib, yana topshirib ketaveradi. 4 yil ham topshira olmasa nima bo'ladi? 5-chi yilda. 6-chi yil. Qolsa 6-chi yilda. U yog'i talabani haydalmaydi. Haydalmaydi. Bittasiga 5 puldan to'laydi. Bu o'sha keyin tekinmi? Ya biz endi tekinmas, ana shu talablarga hajolarga almashtiramiz. Ha, modul kreditni topshira olmay qolsa, keyingi yil topshirib otganda pul to'laydi. Yana. Mana o'shanisi bir qanaqadir sahr boshqacha. Marhamat. Yo, endi bu chunki talaba shu shuning uchun hamda bu masalan bu xolagancha bir 10 martalab boshqatdan olib o'qiraman degan tushuncha yo'q edi. Pul to'layapti, shuning uchun harakat qilib o'sha bir marta oldimi, bir martadan o'zida topshirib ketishga harakat qiladi. Endi bu butun dunyoda bor praktika bu. Misol uchun bizi misol uchun velosiped ixtiro qilganimiz yo'q. Misol uchun bu ham har qanday davlatga borsangiz, o'sha yerdagi universitetda kredit modul tizimida xuddi shunaqa. Agar siz fanni o'sha bir kursga siz semestrga pul to'laysiz, agar semestr doirasida kerakli fandan olib o'qolmasangiz, bitta-ikkita faningiz qolib ketgan bo'lsa, unda siz yana keyingi semestrda o'sha fan uchun alohida o'zini qiymati bor, o'sha qiymatini to'lagansizdan keyin. Demak, sizlarda kursda qolish yo'q ekan deydi. Yo'q, bizda kursda qolish yo'q. Ana, lekin bu boshqacha. Ana bu tizim. Kursda qolish yo'q. Bu kreditda qolib ketmaydi kontraktni. Ha, kontrakt kuymaydi. Yo'q, yo'q. Chunki ba'zida domla murojaat bo'lib qoladi, bu juda muhim. Endi 1000 dollar to'raydi, 2000, 3000 dollar to'raydi. Imtihondan yiqilib qolsa bir ikkitasidan o'zimizda an'anaviy bo'ldi, o'sha puli kuyib ketadi. Bularda demak imkon berilar ekan, shu qarz bo'lib o'zimizda qarz deydi-ku, hali o'qiganimizda shu qarz orqangizda yurar ekanda, lekin o'qishga imkoniyat beradi. Xo'sh, endi yana bitta savol. Endi bizdagi eng katta muammo o'zimiz bilamiz, buni endi hozir bartaraf bo'layapti sekin-sekin. O'sha hisobot masalasi, ya'ni institutga kirgan agar hamma bola yaxshi o'qimagan bo'lsa o'qituvchi aybdor. Ko'p ikki qo'ysa o'qituvchi aybdor. Hisobotda ham endi o'zimiz o'rganib qolganmiz. Shu 100% bo'lsa xursand bo'lamizda. 100% bitiradi, deyarli 100% bitiradi. Lekin ba'zan endi o'zimiz ko'ramizki, mana endi shu sizlarda qanaqa? Chunki bu to'g'ridan-to'g'ri noto'g'ri ekanligini his qilyapsiz. Diplom oladi, lekin o'zini sohasini mukammal bilmaydiganlar kam emas. Bu yumshoq aytilgan. Marhamat. Endi kim javob beradi? Bitirganda albatta 100 ta bola misol uchun kirsa, 100 ta bola bitirmaydi hech qachon. O'sha 4 ta yil 4 yil davomida 100 ta boladan bitirsa 50-60 tasi bitirishi mumkin.
Qolgani keyingi yildagi yoki o'rtada bir akademik o'sha ta'til olib, qolgan fanlarni yetkazib olishi mumkin. Demak, keyinchalik bitiraveradi. 30 yoshda ham bitirish mumkin. Shunaqami qachondir kelsa davom etaveradi. Albatta, albatta. A domla sizlarda qanaqa endi Abduqahhor aka mana an'anaviy bizni kursda qoldirmaymiz. Hozir shunaqa bo'lib qolgan. U qanaqa bo'lsa ham topshiradi, to'g'ri, kursda qoldirmaymiz. Nimaga qoldirmaysiz bularda? Endi mana hozir aytdingiz-ku o'zi. Demak, ikki qo'ysangiz ham yomon, hammasini besh qo'ysangiz ham yomon. Bir mahal shunaqa chiqdi. O'qituvchini baholayotganda nechta beshi bor? Tavba. Bizi beshi ko'paytirib yozibmiz. Marhamat. Bularniki demak shafqatsiz tizim. Marhamat, shunday bo'lish kerak. Boshqa yo'l yo'q. Marhamat. Assalomu alaykum azizlar. Ismim Bekzon Jalilov, Target xususiy maktabining rahbariman. Aynan men universitetni bitirgan paytda inha ochilgan ekan. U paytlarda o'sha paytdagi abituriyentlarga qarab dasturlar qilingan va o'qitish metodikalari tanlangan. Endi hozir shunaqa savol tug'ildi. Bizda hozirgi bizning maktabimizni bitirgan bolalar sizlarni universitetinglarga kirib o'qiya oladimi? Sababi bizni maktabimiz IT'ga ixtisoslashgan. IT sizlar hozir universitetda o'tayotgan hamma IT sferalarini biz maktabda o'rgatyapmiz. Ya'ni universitetda tajribasiga ega bo'lgan o'qituvchilarni maktabga jalb qilgan holda o'quvchilarimizni maktab darslaridan tashqari holatda vaqt ajratib, IT kurslari qilganmiz va maktab ichida IT klublar hosil qilganmiz. Ya'ni o'rgangan narsasini IT klubga kirib, tashqaridan zakazlar olgan holda o'z zakazlarini bajara boshlashyapti. Ana endi savol, 4 yil universitetda o'rganadigan narsani bizdagi hozirgi yoshlar xususiy maktablarda o'rganib bo'lib, keyin universitetga kirsa, sizning universitetingizda zerikib qolmaydimi? Marhamat. Nima, sizlar tayyormisizlar? Sizlar dasturiylar oldingi 8 yillik dasturdan hozirgi dastur o'zgardimi? Albatta. Savol bizga kirayotganda talabalar savol tushundim. Bizda talabalar juda ham katta selektsiyadan o'tadi. Maktabda ozgina targ'iboti ham ketadi. Albatta. Mayli bo'lsin, faqat nomini aytmasangiz bo'ldi. Bizda endi selektsiya boshida juda kuchli. Matematika va fizika fanlaridan ingliz tilida yozma va test sinovlarini topshirishadi. Ya'ni bu juda katta selektsiya o'tadi. Bitta o'ringa kamida 7-8 ta bola to'g'ri keladi har yili va bu oshyapti. Ya'ni universitet soni ko'paygani bilan talab intihaga oshyapti. Bu juda katta ko'rsatkich deb o'ylayman. Ikkinchisi, endi zerikmaslik to'g'risida. Bolalarning zerikishiga vaqt yo'q. Mana hozir talabalarni olib keldim, ular ham o'zlariga yetib berishadi. Qanaqa talabalar hayoti? Talabalar umuman bo'sh vaqtida o'z bo'sh vaqti bormi degan savol, birinchi savol. Ikkinchisi, fanlarni o'qish qanchalik oson yo qiyin? Mana domlalarni oldida ular etishsin. Uchinchisi, qancha vaqt universitetda bular sarflashadi? Chunki ba'zida shunaqa bo'ladiki, soat kechqurun 11 da axrani bizada haydab chiqaradi. Oxiri majbur bo'ladi, chunki ota-ona telefon qilib qo'ymaydi. Ya'ni mana bu tizimni menimcha talabalarning o'zidan eshitsiz, ular yana to'liqroq javob berishadi. Talabalarda bormi? IT ni o'rganib kirgan talabalar bormi? Marhamat. Talabalar. Assalomu alaykum. Keyin hali savol qolib ketmasin, eslatasiz, sizlarda test umumiy test tizimi emas ekan da boshqacha. Buni ham o'ylash kerak. Matematika hozir bu kulchavo gap emas endi. Hozir mana bizning xususiy maktabda biz ham ingliz tili matematikadan tekshirib olamiz. O'sha 2 yildan keyin bola ingliz tili matematika qo'lida ayilsi bor, 8-sinf, 9-sinf qo'lida. Unga biz matematika bilan ingliz tilidan bosim qila olmaymiz. Keyingi etapga o'taylik. Mana xalqaro darajaga chiqamiz, xalqaro darajada Labay? Gapirsinlar, ular ayilsi. Xalqaro darajaga. Xo'p, qani do'stim, biz doim misol keltiramiz, sizlarda qanaqa? Talabalarning vaqti qanaqa? Qanaqa o'qiysizlar? Xitoydagi, Koreyaga o'xshab bibliotekada uxlab qolasizlarmi? Marhamat. Marhamat, marhamat. Assalomu alaykum. Inha universitetida 2-chi kurs talabasiman. Xo'p, boya aytdingiz, ko'pchilik IT-ga qiziqadi, maktabda, xususiy maktablarda o'qib, keyin kirishadi deb. Bizning universitetimizda yaxshi bitta tomoni bor, kredit rejimini. Xo'p, bunda siz o'qiydigan faningizni o'zingiz tanlasangiz bo'ladi. Ya'ni qaysi fanni siz bilsangiz, mukammal bilsangiz, shu sohada oldin ishlagan bo'lsangiz yoki bo'lmasam, bu fan siz uchun qiziq bo'lmasa, uni o'qimasdan o'zingizga boshqa fanni o'qishingiz mumkin. Aynan shuning uchun IT ni o'rganib kirgan odam ham unchalik zerikib qolmaydi. IT ni esa yo'nalishlari juda ham ko'p. Hozirda o'sha sun'iy intellekt, robototexnika, front-end, back-end degan juda ham ko'p yo'nalishlar mavjud. O'zingiz yo'nalishingizni tanlab, bemalol o'qishingiz mumkin. Xo'sh, endi talabalar, mana biz chet elda havas qilib gapiramiz-ku. Juda boshda qiynaladi Koreyada ham 12 soatlar, endi 24 soatlar man obrazni qilib aytaman.
Sizlarda qanaqa bir kun tartibi qanaqa? Sizlar ham shu jon jahdlaring bilan o'qiysizlarmi yo darsga borib, keyin bemalol yurib? Marhamat. Xo'p, darslarni xalqaro o'qituvchilar o'tadi va shunga yarasha bizdan ham anchagina kuchli narsalarni talab qilishadi. Xo'p, bu narsa asosan o'sha boya yuqorida rektorimiz aytib o'tdi, 100 kishidan 50 kishi, 60 kishi ham bitirib chiqishi mumkin deb, ya'ni eng mukammal tayyor bo'lgan kadrlargina bitirib chiqadi. Aynan shuning uchun, xo'p, universitetda anchagina o'qish qiyin hisoblanadi. Qiyin, hech qanaqa bu yerda bir eskicha aytganda-da endi bu savol bir tanish bilish, masalan rektor iltimos qilsa, dekan iltimos qilib qolsa, endi shuna yo savolda endi bu bir kafedra mudiri men bo'lsam bir ozgina yordam berib yuboray degan holatlar bo'lishi mumkinmi yoki yo'qmi? Yo'q, bu yerda o'sha oraliq midterm va final term bo'ladi. Xo'p, imtihonlaringizning natijasi va darsga qatnashishingizni o'zini bizni saytimiz bor, e-class. O'sha saytni o'zida baholarni avtomatik chiqarib beradi. Bu payt sizga professor ham, rektor ham yordam bera olmaydi hech qanaqa. Xo'p, endi ingliz tilida o'qish qiyin emasmi? Hamma darsda ingliz tili bo'lsa, ingliz tili demak sizlar uchun ona tilidek mukammal bilish kerakda. Bo'lmasa tushunish qiyinda. Xo'p, o'sha kirish paytida minimal IELTS darajasi so'raladi, 5.5, ya'ni B2. Aynan shuning uchun biz ingliz tilini o'sha yetarli darajada bilamiz deb hisoblaymiz va ingliz tilida o'qish unchalik qiyin bo'lmaydi. Xo'p, bundan tashqari o'sha yuqorida aytib o'tdingiz, o'sha qiyinchilik to'g'risida, xo'p, tanish bilish, o'sha tanish bilish kirish imtihonlari aynan Koreya tomonidan tuziladi va bu O'zbekistonda hech kim bilmaydi. Hattoki professor va rektor ham savollarni oldindan ko'rmagan bo'ladi. Koreyadan kelib, ko'zimizni oldida ochishgan va imtihon o'sha payt boshlangan. Qoyil, marhamat. Sal to'ldirmoqchiman imtihon bo'yicha. Xo'sh, mana talabalar, sizlarga imkoniyat. Mana bahs munozara bo'ldi, marhamat. Tanaffus payti, marhamat. Qani endi gapiradigan mart qani? Assalomu alaykum. Mening ismim Shohrux. Inha universitetida 2-chi kurs talabasiman. Hozir savol berishdi. Biz mana xususiy IT maktabimiz. Biz IT ni ko'p sohalarini o'zi o'quvchilarimizga o'rgatib bo'yamiz va endi universitetlaringa kirsa, bizi o'quvchilarimiz zerikib qolmaydimi 4 yil davomida degan savol berishdi. Xo'p, birinchi navbatda o'zi universitetga kiradigan har bitta maktab o'quvchisi tushunib olish kerakki, o'quv markazi emas universitet. 4 yilda siz o'quv markazida oladigan narsalaringizni olmaysiz universitetda. Boshqa narsalarni olasiz. Siz masalan, endi IT ni tushunganlar biladi, masalan, front end, back end yoki boshqa ko'p sohalari bor. Aynan mana sizlarning maktabingizlarda qaysidir soha bo'yicha juda ham yaxshi o'rgatiladi. Bizda 4 yil davomida universitetda kodirlikka emas, injenerlikka, ya'ni muhandislikka o'qitiladi. Mana bizda 1-kursda general required subjectlarimiz bor. O'sha 3 yil davomida o'rganadigan bizi computer science bo'yicha, ya'ni o'sha computer umuman computer science degani computer ichidagi hamma narsalar, uni ichiga juda ko'p narsa kiradi. Do'stim, mayli, bu xususiy maktab o'zini fikrlarini aytdi. Sizga savol. Mana sizlarni talabalar, men rektordan so'rasam borishadi dedi. Bemalol hozir borib Janubiy Koreyada, Amerikada xuddi o'sha yerdagi talabalarga o'xshab o'qib keta olasizmi? Shunga ishonasizmi o'zingiz? Ha, bemalol. Chunki bizda aynan muhit xuddi shunaqa. Marhamat, marhamat. Qani, sizlarning bilimlaringizni ham ko'raylik shuncha umid bilan. Marhamat. Avvalambor assalomu alaykum. Mening ismim Azvin, Inha universitetining 2-kurs talabasiman. Aytishim mumkin, bizda yozda summer school degan programma bor, uni ko'plar biladi. Koreyaga borib keldik, 3 haftalik trip, ya'ni sayohat va o'qish desak bo'ladi. U yerda 100% ishonchimiz komil bo'ldiki, daraja, ya'ni hattoki Inhani xona uyodi, Inhani xonalarigacha bizani xona bilan bir xil. Yana aytishim mumkin, u yerda yotoqxonada turdik biz, o'tdi uyimiz bo'lmagandan keyin yotoqxonasi ham mana bolalar bor edi, ular ya'ni Toshkentdagi yotoqxona bilan bir xil sharoitlari ham hammasi. Yo, mayli, bilim darajasi. Bilim darajasi endi aytib kelmoqchi. A, eng muhimi shu. Xo'p, bilim darajasiga keladigan bo'lsak ham, u yoqda ham xuddi shunaqa. Bizda foreign, ya'ni chet el professorlari bo'lsa, u yoqda ham xuddi shunaqa chet el professorlari, Amerikadan, Londondan kelgan Matthews bir bola ismligi hozir esimda yo'q, lekin o'shunaqa professorlar bor edi va ta'lim
darajasi ham, o'tirayotgan narsalar ham hammasi bir xil podxodda. Bizda I class bo'lsa, ularda I class, lekin bitta narsa, polni onlayn platformada uy ishlar joylanadi, uy ishlar tekshiriladi, uy ishlarni baholari o'sha yerda chiqib, kommentariyalar ham yozsak bo'ladi bemalol. Inxada ham bizda ham xuddi shunaqa sistema. Demak, siz o'zingizni bemalol aytasiz. Men 100% ayta olaman, agar yo'q, hech qanaqa kam joyim yo'q. U yerda ham. Endi savol. Yo'q, men javob bera olaman. U yerda ham xuddi shunaqa. Xulosa qiling. Xo'p, men ham eshitdim shuni. Masalan, Amerikada ham dars bera oladi. Koreyada ham boshqa yo'q. Men xohlagan bo'lardiki, bitiruvchilar hozir mana oldin 200 ta edi, hozir 1200 ta. Nechtasi bitirgandan keyin ish bilan ta'minlanadi O'zbekistonda. Men xohlamayman bitirgan bolalaringizlar Amerikaga yoki Koreyaga ketish hozircha. Juda xohlagan bo'lardim. Nechta bola ta'minlangan ish bilan? Marhamat, domla, marhamat. Hozir o'zimni misol qilib aytishim mumkin. Birinchidan inxani reytingi normalni baland turadi, xudoga shukr. Va men birinchi kursligimni o'zida birinchi kursni bitirmasdan ishga kirib olgan edim. Nimaga? Inxaga keladi, biz stajyorlik olamiz, mashmash soha bo'yicha. Biz stajyorlik olamiz, mashmash soha bo'yicha. Nimaga? Chunki biladiki, inxani studentlari aqlli, kuchli studentlar. Fikri teran bo'lgan studentlar. Va men hozir bitta joyda ishlayapman, men aytishnik bo'lib, u yerda stajirovkani, ya'ni internship bitiryapmiz va ular aytadi, inxani tashlama deydi. Bo'lmasa biz prosta tak ishga olib bo'l, inxadan ketur, ishing bor deyish mumkin. Inxani tashlama deydi. Nimaga? Chunki bilamizki, bizda mana data structure, o'zbekchasi bilmayman, algoritm, yana har xil narsalar o'tiladi. Bu IT-ning 4-chi kurs, iltimos. 4-chi kurs bitirgunimizcha biz o'zimizdan sohamizda kuchli injener bo'lib chiqishimizni o'sha meni ishxonam ham yaxshi biladiki, inxadan bo'ldi, ketur, mana shu yerda ishlayverasan demaydi. Ya'ni aytishim mumkin, xudo xolisi, 4-chi kursgacha pashti hamma ishlaydi. Mani juda ko'p o'rtoqlarim ham hozir ish bilan ta'minlangan. O'zbekistonda. O'zbekistonda ishlaydi. Chet elga ishga kirganlar ham bo'lishi mumkin. Xo'p, katta rahmat. Domla, nechta talabangiz hozir chet elda o'qigan, shunga ham aniqlik kiritib ketaylik. Albatta. Bugun kun kelib 900 ga yaqin talabamizni umumiy chiqqan bo'lsa, mana bu yil 5-chi marta vupusk, ya'ni shu bitiruvchilarni chiqardik. Bularda mana odatda 80% atrofida yuradi. Ya'ni bu ozgina ba'zida o'ynaydiki, 80% ish bilan ta'minlangan, men umumiy aytaman. Demak 80% chunki 20% qolgan 20% odatda o'qishni davom ettiradi. Bu magistratura O'zbekistonda bo'ladimi, chet elda? Asosan chet elga ketishadi. Lekin qancha mana bizda shunaqa keyslar bo'lyaptiki, o'sha 20% ichida 5-6% qaytib kelib, magistraturani tugatib, O'zbekistonda o'zini biznesini yuritayotgan bolalar ham bor. Shuning uchun bu ko'rsatkich o'zgarib turadi. Endi boyki 80% ga oladigan bo'lsa, 80% ichida asosan 90% yaqin O'zbekistonda. O'zbekistonda u ham bo'lsa, endi to'g'risinchiki davlat ishxonalarida emas, asosan demak, xalqaro kompaniyalarda, banklarda, xususiy sektorda o'zini biznesini yuritayotgan startaperlar ham ko'p. Qolgan men aytayotgan 10% bu xalqaro kompaniyalardagi Uber kompaniyasi bor, Facebook, Amazon, Google shu kabi kompaniyalarda Silikon vodiylarida ishlashyapti. Bu men buni aniq statistikasi familiya-familiya ayta olaman. Men ruxsat bersangiz so'zni Jasurbekga bersam. Boyagi savol ochiq qolib ketmasin, bu juda ham muhim chunki biz bu tajriba qarorda ham aytilgan. Demak sizni bolalaringiz hozir bemalol hech qanaqa farqsiz Italiyada, ya'ni qayerda kredit modul tizim bo'lsa o'qiyapti. Hozir chet elda qancha bola o'qiyapti deb aytdingiz? Hozir chet elda mana 2 xil statistika bor. Bu chet elda hozir 20% bu 200 ga yaqin bola chet elda o'qishyapti. 200 ga yaqin bola. Va 150 ta bola alohida hozir 4-chi kursni Koreyada davom ettiryapti. 154 ta bola. Bu alohida statistika 4-chi kurs bizda Koreyada bo'ladi va magistraturaning 2-chi bosqichi, ya'ni 2-chi yili u ham Koreyada bo'ladi. Ular hammasi hozir Koreyada, men o'tgan hafta borganimda hammasi bilan ko'rishib, gaplashdim. Juda ham hammasi mamnun o'qishdi. Marhamat Jasurbek. Kim so'z so'radi? Jasurbek. Marhamat. Assalomu alaykum. Mening ismim Jasurbek Mamurov. Hozirda Inha universitetida 3-chi kurs talabasiman. Bu yerda hozir savollar berilyapti, lekin asosiy beriladigan javoblar qolib ketyapti, ya'ni chetga chiqish bo'lyapti. Rektorimiz aytib o'tdilar, hozirda bizni universitetimizdagi bitiruvchilar, bitirib bo'lgan insonlar, bizni talabalarimiz chet elda, Amerikada yoki boshqa davlatlarda ishlashyapti, yaxshi kompaniyalarda. Keyin sizni savolingizga keladigan bo'lsak, o'zi aslida qaysi universitet, misol men shu student tugatgandan keyin shuni ishga kiritib qo'ya olaman deb faktichki ayta oladi. Men
shularni ishga kiritib qo'yaman deb. Agar o'zi talaba harakat qilmayotgan bo'lsa. Hozirki, hozirda ming shukrki bizni universitetda talabalar harakat qilyapti, ko'plab talabalar va ular o'zi bitirmasdanoq ishga kirib ketyapti. Va bu juda yaxshi natijalarni ko'rsatyapti. Endi bular savollarga keladigan bo'lsa, javob bermoqchi edim. Nima uchun bizni kursimizda o'zida o'qib turib, universitetga bormasdan o'qisa bo'ladimi? Hozirda ko'p yoshlarda shunaqa fikr mavjudki, universitetga bormasdan ham shu yo'nalish o'rganishim mumkin. O'zim misol internetda bundaqa ma'lumotlar ko'p, shu darsni o'rganish mumkin degan joylar bor, lekin-da universitetda o'zini muhiti bor. Ya'ni biz talabamiz, hozirda o'qiyapmiz, o'zini siz o'sha atrofdagi talabalik yashini surishingiz mumkin va tanishlarni ko'proq orttirishingiz mumkin. Misol rektorimiz aytayotdilar, o'sha chet elda ishlayotgan insonlarni misol birga o'qiyotgan paytingizda tanishib olgan bo'lishingiz mumkin. Ular sekin-sekin o'sha chet elga chaqirishi mumkin hozirgi studentlarni, ya'ni ishsiz turganlarni. Bu shu universitetda o'qishi pluslardan biri hisoblanadi, ya'ni foyda tomonlardan hisoblanadi. Keyin qo'shimchasiga biz hozir o'zimiz universitetda studentlar assotsiatsiyasi, ya'ni studentlar, ya'ni talabalar uyushmasini ochganmiz. Bu hozirda talabalarni universitetdagi bo'lgan hayotiga katta e'tibor beryapti. Men o'zim yaqinda prezidenti bo'ldim shu uyushmani va bu yerda studentlarimda o'ylab qaraydigan bo'lsangiz, ko'pi introvert bo'ladi, ya'ni o'zini g'oyasini ayta olmaydi. Faqat ishlaydi, tashqi ijtimoiy hayotda aktiv emas. Shu bo'yicha ham shu universitet ta'minlab bera oladi. Kursdan kursdan farqi shu desak ham bo'ladi. Ya'ni farqlar bu yerda aytib o'tadigan bo'lsak ko'p, lekin eng asosiylari shunda hisoblanadi. Xo'p, marhamat. Endi haqiqatan ham inha haqida biz juda ko'p eshitganmiz. Uni bizning ukalari, qarindoshlar, do'stlarimizning farzandlari o'qigan, haqiqatan ham o'z bilimi ilmi bilan o'qiydi. Bunga hech qanday haqiqatan Muzaffarga gap bo'lishi mumkin emas. Sababi, hurmatli prezidentimiz tashkil etilayotganda respublikamizning barcha joylaridan elitalarini, bunday yo'lda sutdasi qaymog'ini olib keladi. Buni bir tomoni bor-da, ana o'shaning uchun ularga bilim berish, ularda bilim olishligi, mana biz ustozlarimiz ham juda bir narsani to'g'ri aytdi. Bu bizning kelajagimiz bo'lgan yoshlar. Endi siz aytdingiz, savol berdi, dasturda faqat Koreyani dastur asosida sizlar ta'lim beryapsizlar. Lekin bizda demak, o'zimizni kadrlar tayyorlash milliy dasturi yoki mana shu butun o'zimizni an'anaviy dastda ta'lim bilan bir qatorda tarbiya narsasi bor-da. Qaq deputat sifatida sizlardan so'rayman. Tarbiya masalasi sizlarda qanday ko'rilgan? Chunki ular bitirgandan keyin kelajakda birinchi o'rinda demak, albatta o'zi onam, otam, qarindosh urug'im, mahallam, davlatim, xalqim deb o'sib oladigan inson bo'lish kerak-da. Ana o'shaning uchun sizlarda o'sha narsalar qanday yo'lga qo'yilgan? Bu birinchi savol. Ikkinchi savol bo'ladi. Kim javob beradi? Talabalar javob bersa ham mayli. Marhamat, kim javob beradi? Marhamat. Yo'q, hozir sekin boshlasam, keyin talabalarga. Marhamat, marhamat, marhamat. Bizda haqiqatda agarda prezidentimiz tomonidan, umuman hukumat tomonidan mana sharoitlar yaratilmaganda bunaqa natija bo'lmasdi. Buni haqiqatda biz ham tan olamiz, Koreyada ham tan olishadi. Ikkinchisi, juda muhim qismi, boya aytganimda 100% demadim, 99% deganim sababi, ana 1% turibdi-yu, o'sha 1% bu bizda, demak, O'zbekiston yangi tarixi. Demak, milliy national identity deydi, ya'ni bizani milliy o'ziga xoslik, shunaqa fanlar kiritilgan. Bu fanlarni o'zbekistonlik, men bizani, demak, professor o'qituvchilar dars berishadi. Demak, bunda o'sha O'zbekistonning strategiyasi, bo'layotgan islohotlar, demak, o'zgarishlar, umuman milliy qadriyatlar dunyo, demak, faqatgina global emas, o'zimizdan ham mana milliy tarafdan kelib chiqib ham, albatta bu mana birinchi kurslarga ham, boshqa kurslarga ham kiriladi bu darslar. Bu majburiy fan hisoblanadi. Majburiy fan bu. Majburiy fan. Bu yerda zo'r gapirdingiz. Hozir, hozir, domlada iltimos. Nech foizni tashkil qiladi o'sha? Umumiy o'quv jarayoni to'lib-bo'lsa nech foizni tashkil qiladi o'sha? Endi bu fan har bitta kursda kamida bitta fan, bitta fan sifatida kiritilgan har bitta kursga. Endi ikkinchi savol mumkinmi? Marhamat. Mana bizda oliy ta'limda hozir mahallada bitta narsa ketdi, murabbiylar o'rniga mana xorijiy davlatdan tutil degan narsa chiqdi-da. Sizlarda o'sha jarayon qanday yo'lga qo'yilgan? Murabbiylikmi yoki tutil bormi? Bizda tutorlarni joriy qilganmiz. Tutorlar bu talabalarning orasidan tanlab olganmiz tutorlarni. Ya'ni mana prezidentimiz ruxsat berdilar talabalarni ham ishlashga. Biz shundan to'g'ri foydalangan holda talabalarning orasidan liderlari bor har bitta kursda.
o'sha liderlarni misol uchun har birta mana 50 boshi 100 boshi qilib, demak talabalarni 15 ta talabani biz eng aktiv talabalarni tanlab oldik. Ularga oylik to'laymiz. Undan tashqari bizda unaqa bir dekanat, bir zamdekan tushunchalar yo'q. Bizda talabalarni qo'llab-quvvatlash markazi bor. O'sha markazdan biriktirilgan supervisorlar bor. Ya'ni ular kuratorlarni, mana shu tutorlarni o'zi emas, tutorlarni tepasida turadigan bizani xodimlar bor. O'sha supervisorlar deyiladi. Ya'ni har birta xodim kamida 3-ta 4-ta tutorni boshqaradi. Ya'ni tutorlar o'zi tashab qo'yilmagan. Ya'ni bu muloqotni hozir mana biz bu semestrdan sezdik, juda ham keyingi darajaga olib chiqdiki. Bir pandemiya paytida ozgina uzilish bo'lgan, lekin hozir mana ko'ryapmiz, juda zo'r yordam beryapti. Ikkinchi yordam berayotgani bu talabalar uyushmasi yordam beryapti. Dekanat yo'q deganingizni men tushunmadim. Bu oxirgi savol. Yangilik. Men qo'llab-quvvatlayman. Lekin bitta qo'shimcha sulaga nechta fan o'qitadi? Hozirgi kunda fanlarni kamaytirish masalasi qo'yilgan oliy ta'lim vazirligi tomonidan. Sizlarda mana hozir bir ikkita fanlarni aytdingiz. O'zbekiston strategiyasi odob axloq tursa umuman qancha fan o'qitiladi? Hozircha esimda yodimda bo'lsa 40 ta 45 dan oshmasin deyishgan. Marhamat, shuni ham eshitgan bo'lardingiz. Marhamat. Nigora, Nigora siz javob bersiz. Marhamat. Nigora, Inha universiteti 2-chi bosqich talabasiman. Bizda fanlar juda ham kam. Atiga 7 tagina bir xil 1-chi kursda 6 ta bo'ladi, 6 ta 7 ta 8 ta. Ya'ni aytib o'tishim kerakki, biz huquqimiz bor, orasidan o'zimizga kerak bo'lmagan fanni, ya'ni o'qimasligi ta'limimiz, ya'ni majburiy fanlarni o'qishimiz shart va yana majburiy emas fanlarni xohlasak o'qiymiz, xohlasak o'qimaymiz. Ya'ni bu aynan kredit sistemasiga bog'liq bo'ladi. Ya'ni 4-chi kursni bitirganimizcha bizda 130 ta kredit bo'lish kerak. Agar mana shuncha sonni tugatishga ko'zimiz yetsa, biz mana shu talab bir xilga fanlarni tashab qo'yishimiz mumkin. Agar yetmasa, yanada ko'proq fanlar olishimiz mumkin. Yana tarbiya bo'yicha aytib o'tmoqchi edim. Rektorimiz aytganlaridek, bizda talabalar uyushmasi va hattoki talabalarga yordam beradigan atdellar bor va aynan o'sha atdellar har birta talabaga alohida yo'nalishib, agar muammolari bo'lsa, yechim yetkazib, agar o'qishda qiynalayotgan bo'lsa, ularga yordam berib, o'zimizning faoliyatimizni olib yuryapmiz. O'zim talaba bo'lsam ham, o'zim tutor lavozimiga ega bo'lganman. Intervyulardan o'tib, meni sinab ko'rib, mana shu ishga taklif qilishdi va hozirgi kunda mana shu ishni juda ham yaxshi tarzda bajarib kelyapman, chunki o'zimda 150 ta talaba bor va ularni har birtasi bilan birga muloqot qilib, ularni muammolarini yechib va ularga ish joyi yaratadigan bizda career center degan joy bor. Ha, u yerda biz kuniga 10 taga yaqin ish takliflarni beramiz va har birtasi O'zbekistondagi joylashgan kompaniyalar bizga aloqaga chiqib, bizani talabalarimizni kadr sifatida so'rab qolishadi va biz mana shu departament biz ularga yetkazib beramiz. Juda ham ko'p talabalarimiz hozirgi kunda o'z o'rnini, o'z ishini, o'z ish joyini topib, ham o'qib, ham ishlab, ishdan o'qishdan keyin o'zini karyerasini davom ettiradi. Marhamat, marhamat, marhamat. Mayli, bu beramiz. Men dekanat yo'q deganingiz meni hayratga soldi, bir javob berib ketas, marhamat ustoz. Muzaffar aka, menda ikkita savol bor edi. Haqiqatan ham Inha universiteti to'g'risida menda ham ancha ijobiy nima deydi, ma'lumotlar bor. Mana bizni milliy oliy o'quv yurtlarida talaba bakalavr bitirayotganda uni malakasini, layoqatini belgilash paytida yo bitiruv malaka ishi yozadi yoki bo'lmasam davlat imtihonlarini topshiradi. Sizlarda xuddi shu holat, ya'ni qanaqa, bu birinchisi. Ikkinchisi, mana siz aytdingiz, o'sha 2014 yilda 100 ta bo'lsa, hozir 420 tagacha chiqdi qabul kvotasi deb. Shu qabul kvotalarini shakllantirishda asosan kimlar bilan buyurtmani asosida shakllantiradi? Chunki mana hozir statistik ma'lumotlar bo'yicha eng muhim kasblardan bittasi axborot xavfsizligi bo'lib, dunyoda 2 milliondan oshiqroq axborot xavfsizligi bo'yicha mutaxassislar tayyorlangan bo'lsa, ishlayotgan bo'lsa, lekin talab 4 millionga yaqin ekan. Shunda mana 300 mingga yaqin Buyuk Britaniyada, 300 mingga yaqin Germaniyada, 133 mingga yaqin yoki shunga o'xshagan mamlakatlarda juda ham talab katta. Chunki mana hammamiz xabarimiz bor. Bizda ham o'sha axborot xavfsizligi bilan bog'liq bo'lgan ayrim mutaxassislar yetishmasligi mana ba'zi bir holatlarda ma'lum bir saytlarning buzilishiga, boshqasiga nima deydi, sabab bo'lyapti. Shuning uchun shu axborot xavfsizligi bo'yicha mutaxassis tayyorlaysizlarmi yoki kelajakda qanaqa
nima deydi, yo'nalishlarni rejalashtiryapsizlar? Bizda unaqa bitiruv malakaviy ish degan tushuncha yo'q. Bizda 4-kursda bolalarimizni proyekt qilishadi. Bu proyektda o'sha caption design degan biz fanimizda bor. Keyin oxirgi semestrda, ya'ni guruhga bo'lib, guruh-guruh bo'lib, bu birinchidan o'sha teamwork, birga komanda bo'lib ishlashni shakllantiradi bu. Ikkinchidan ular mustaqil o'zligi bir loyihasini keyin borib himoya qilishadi. Shu loyiha sifatida. U diplom bu manba mahalliy universitetdagi tushuncha yo'q. Keyingisi endi praktika masalasi. Ya'ni bizda bor haligi biror korxonaga boradi, qog'ozini olib keladi yoki o'tadi, yo'q, o'tmasligi ham mumkin. Bizda bu narsa juda ham bu yildan biz uchun joriy qildikki, kanikul paytida. Bizda kanikul juda uzoq bo'ladi, 3 oydan oshib bo'ladi. Shu kanikul ta'til paytida hozir qo'shimcha kredit beradigan bo'ldi bunga. Ya'ni oldin bu narsa yo'q edi. Ya'ni talaba agar bora biror korxonada malikadan stajirovka internship qiladigan bo'lsa, unga biz shu xat olib kelsa, shu korxonada rasmiy xat, birinchi general direktor qo'li bilan, haqiqatda shu talaba nima ish qildi, uni o'tdagi haligi qiladigan ishlari ham yozilgan bo'ladi. Mana shu ishlarni qildi deb hisoboti bilan olib keladi, keyin biz uni kreditini beramiz. Uchinchisi, boyi kvota bo'yicha aytganingiz. Kvota haqiqatda bu bizda Vasiliy kengash bor, Vasiliy kengash Oliy ta'lim vazirligi, axborot texnologiya vazirligi bilan hamkorlik kelishgan holda bizda kvota shakllanadi. Ya'ni bu baribir korxonalar bilan kelishilinadi. Eng muhim jihati grantlar bo'yicha men hozir aytishim kerak, avvallari bizda 10 ta grant bo'lardi, bor yo'q. To'g'ri 20 tadan ichida 10 ta grant bu shunaqa emas bu. O'tgan yildan boshlab mana prezidentimiz tomonidan biz mana birinchi o'rinda turamiz davlat grantlari bo'yicha. Oldin xususiy xalqaro universitetlarga davlat granti berilmasdi Qudusiga. Hozir bu o'tgan yil 50 ta berdi, bu yil nechta 100 ta berdi bu yil. 100 ta davlat grant, 400 ta joydan 100 tasi grant. Bu degani 4 tadan bittasi. Ha, bu degani hozir mana imkoniyati yo'q, o'qish xohlaydi, bilimi bor, lekin imkoniyati yo'q. Nima qilish kerak? Mana bizga topshiradi, grant kiradi. Bu juda zo'r imkoniyat bo'ldi bizam bolalar orasida ham. Ko'rdikki, haqiqatda zo'r bilimli bolalar yildan yilga ko'proq kiryapti va haqiqatda zaslujinni olyapti o'sha grantini. Endi xudo xolasa qarorni eslatib qo'yay. O'zbekiston uchun yuksak malakali mutaxassislar tayyorlash. Albatta. O'zbekiston uchun, shuning uchun men o'ylaymanki, bu boshqa tomonga yo'nalishi mumkin emas. Shu grantga kirganlar ham shubhasiz vatanimizga xizmat qiladi. Marhamat, ekspertlar bilan navbat, marhamat. Beradigan bo'lsa, 2017 yil 1-yanvardan 2022 yil 15 sentyabrga qadar muhtaram yurtboshimiz tomonidan jami 62 ta sohani raqamlashtirish bo'yicha 114 ta taklif va munosabat bildirdim. O'zim huquqshunos tahlilchiman, shu tahlillarimdan kelib chiqqan holatda aytmoqchiman. Endi mana shu yo'nalishlar endi juda ko'p. Xalq xo'jaligi sohasi, iqtisodiyot, biznes deymiz, mana logistika deymiz. Men sizlarni bevosita mana saytingizlarda ko'rdim, o'zingizlar bildirgan ma'lumotlardan ham ko'ryapmiz. Asosiy urg'u mana logistikaga, raqamli menejment nimaga, digital marketing bor ekan sizlarda, to'g'rimi? Endi yana bitta narsani so'ramoqchi edimki, mana Koreya bilan hamkorlikda amalga oshirasizlar-ku. Endi universitetlarni tashkil etishdan ko'zlangan asosiy maqsad nafaqat talabalarga dars berish, ilm berish, balki mamlakatdagi muayyan bir sohani rivojlantirishga qaratilgan uni ilm fanini, ya'ni fundamentini ham qo'yish hisoblanadi. Shu nuqtai nazardan aytib o'tmoqchi edimki, mana shu Koreya tajribasidami yoki mana Amerikada deysiz, Amerikaning tajribasidami kelib chiqqan holatda mana hech qanday bir shak shubha yo'q, Inha universitetini men o'ylayman ilmiy salohiyati juda yuqori bo'lsa kerak ustozlar. Mana shu ustozlar bilan boshchilikda mana o'zingizlar bergan yo'nalishlar, logistika bo'yichami yoki digital marketingmi yoki boshqa yo'nalishlar bo'yicha shu mamlakatimizda qaysidir bir soha va yo'nalishni rivojlantirish uchun qanaqa bir o'tgan 8 yil davomidagi faoliyatingiz davomida qanaqa bir bo'ladigan kattaroq bir loyihani taqdim etdingiz mamlakatimiz iqtisodiyotiga, xalqimizning turmush farovonligiga xizmat qiladigan. Bu birinchi savolim. Endi ikkinchi savolim quyidagidan iboratki, o'zlabatda bilamiz, mana O'zbekiston Respublikasi prezidentining hujjatlarida, qaror hamda farmonlarida nafaqat davlat oliy ta'lim muassasalari, balki xususiy oliy ta'lim muassasalariga ham qator topshiriqlar ketadi. Xususan mana bitta misol tariqasida aytib o'tishimiz mumkin. Ilm fanini 2030 yilgacha rivojlantirish konsepsiyasi bor. Unda bevosita ketyaptiki, bir topshiriq sifatida davlat oliy ta'lim muassasalari hamda xususiy oliy ta'lim muassasalari tegishli tarmoq soha idoralari, davlat organlari va vazirliklar, boshqa mana shu boshqaruv organlari bilan hamkorlikda muayyan bir sohalarni rivojlantirishga qaratilgan ishlarni amalga oshirishi majbur ekanligi belgilab qo'yilgan. Xususan aytib o'tmoqchi edim, mana shu logistika bo'yicha transport vazirligi bilan o'tgan 8 yil davomida, endi to'g'ri transport vazirligi yaqinda nima qilingan, tashkil qilingan, o'tgan yillar davomida qanaqa bir ishlar amalga oshirildi yoki turizm bilan bog'liq yoki mana digital marketing bilan bog'liq yoki mana qaysidir bir soha va yo'nalish bo'yicha bugungi kunda mana ko'ryapmiz, tadbirkorlikni rivojlantirish uchun katta imkoniyatlar yaratib berilayotganligi natijasida katta-katta tadbirkorlik setlari bizda
tashkil qilindi de. Buni havas bilan aytishimiz kerak. Mana shu setlarni yoki boshqalarni rivojlantirish uchun davlat idoralari bilan, boshqaruv organlari bilan hamkorlikda qanaqa bir ishlarni amalga oshirdinglar? Va yana bitta uchinchi savolim bor edi. Uzr, men bor. Aytib o'tdingiz, hozirgi kunda, ya'ni bugungi kunga kelib, mahalliy, ya'ni viloyatlardan kelib bizga hujjat topshirayotgan, adashmasa hujjat topshirayotgan dedingiz, 45% gacha o'sdi bolalar dedingiz. O'qiyotgan dedingiz, mayli 45%. Endi ularning qanchasi yana o'zini o'sha viloyatiga bor. Prezidentimiz har bitta video selektorida agar e'tibor beradigan bo'lsak, mahalliy iqtisodiyotni, mahalliy xalq xo'jaligini, o'sha yerda yashayotgan xalqni turmush farovonligini rivojlantirishga, ko'tarishga ko'plab urg'u beradi-da. Mana shu Inha universitetini qaysi bir talabalari borib, o'sha endi bir yutuq sifatida nima yozib so'rayapman-da. Qaysi bir soha, misol, mahalliy energetika mana, svet, gaz deymiz. Ular ham bevosita bugungi kunda rivojlantirilgan, nima raqamlashtirilayotgan sohalardan bittasi yoki yo'l qurilishi bilan, logistika bilan bog'liq masala. Shuning bo'yicha javob bersiz, rahmat. Professor o'qituvchilarni birinchi navbatda saralab olishga keladigan bo'lsa, bu Koreyadagi Inha'ni o'zi tanlab oladi. Biz u aralashmaymiz. Bu jarayonga aralashmaymiz. Bu mana aytdim hozir mana. Va bularning ichida ilmiy salohiyat bo'yicha boy. Birinchi talabi albatta PhD bo'lish kerak. Ya'ni bizda agar ilmiy salohiyat bo'lmasa dars o'ta olmaydi. Bu birinchisi. Ya'ni bizda 100% deya olaman. Keyingisi endi bog'liqligi nima loyiha qilishdi bizani professorlar. Bu bizda universitetni qoshida talabalar uchun albatta startup akseleratsiya markazlari bor. IT parklar tashkil qilingan. Lekin professional loyihalar uchun, loyihalar uchun bu o'sha tarmoqlar uchun bizda bir innovatsion markazimiz bor. Bu IT park rezident hisoblanadi. Bu xususiy kompaniya sifatida ochilgan. U yerda bizda ham professor o'qituvchilar, ham talabalar ishlaydi. Nima ish qilishadi u yerda? Innovatsion loyihalar qilishadi. Misol uchun oxirgi qilgan loyihalar bu saylov komissiyasi, markaziy saylov komissiyasi uchun saylov o'tgan yili, saylov 2021 degan mobil ilova chiqqandi. O'shani bizani professor o'qituvchilar ishlab chiqqan. Bu yilgisi boshqasini. Keyingisi endi xalq ta'limi vazirligi uchun qilishgan loyiha bor. Bu o'qituvchilarni malakasini oshirish, baholash test tizimi bor. O'sha tizimni ishlab chiqishdi. Keyin eng yana bitta katta yo'nalish bu trening qilish. Bizani domlalar faqatgina bizani studentlarga dars bermaydi. Bizani professorlar ta'lim, undan tashqari bu davlat idoralari, xususiy yoki banklar uchun har kvartalda, demak, qisqa muddatli korporativ kurslar. Bu Cisco, Oracle, Business BI bo'yicha, misol uchun analitika bo'yicha bo'ladimi? U yo'nalishda bo'yicha, demak, qisqa muddatli kurslar tashkil qilib turishadi. Endi loyihalar, logistika bo'yicha bizda men aniq loyiha ayta olmayman, lekin mana bizning professorlar hozir etishga qo'shimcha qilishingiz mumkin. Bu transport vazirligi endi mana bizni bu yo'nalishda mana logistika yo'nalishimiz bor. Transport vazirligining qoshida mana demak UZ Airports, UZ Airlines degan kompaniyalarimiz bor. U yerda hosil faqat talabalar malaka oshiradi, ishlaydi. Lekin loyihalar biz endi mana birgalikda bitta yangi yo'nalish ochib, shu imminda mana mashu avia yo'nalish bo'yicha aviation and airspace yo'nalishi bo'yicha hozir yo'nalish ochmoqchimiz. Xudo xolisi shunda mana shundan keyin aytishim mumkin loyihalarimiz bo'ladi. Endi universitetda asosiy vazifasi yo'nalishi Zeboxon masalan savolingiz bo'lsa, bo'lmasa marhamat Jasurbek. Savolim bor edi. Marhamat, marhamat. Talabalarga, uni talabalar ko'pchilik kelgan. Talabalar o'zingizlarda mana Toshkent shahrida boshqa universitetlarga nisbatan, boshqa universitet talabalariga nisbatan o'zingizlarda nima ustunliklar his qila olyapsizlar? Bu birinchisi, ya'ni bilinib turish kerak, sizlarda 8 yillik tajribaga ega bo'lgan universitetda o'qiyapsizlar. Masalan, kecha ochilgan yangi xususiy universitetda emas, aynan 8 yillik tajribaga ega bo'lgan universitetda o'qiyapsizlar. Demak, sizlarda nimadir ustunliginglar bo'lishi kerak, to'g'rimi? O'sha nima ustunliklar? Mana biz tomosha qilib turgan abituriyentlar bo'lishi mumkin tele tomoshabinlarimizning ichida, ota-onalar ko'rib turibdi. Nima uchun men farzandimni Inha'da o'qitishim kerak degan savol hamra tug'iladi. Yoki menda masalan o'qiyotgan o'quvchilar ota-onasi keladi, qaysi universitetga tavsiya berasiz deganda, men nima uchun Inha'ga tavsiya berishim kerak? Endi ustunlik bo'lmasa ham o'ziga xoslik nimasi bilan ajralib turadi. Marhamat. Shunda adolatli bo'ladi. Tilida aytganda ustun. Ha, qani. Marhamat. Kim javob beradi? Kim? Talabalardan ham eshitsak bo'ladi. Marhamat. Savolingizga javob bermoqchiman. Savolingizni juda yaxshi tushundim. Xo'p. Bittada aytish mumkinki, bizda sog'lom raqobat juda ham rivojlangan. Bu talabalarning o'rtasida. Ya'ni misol uchun biz hozir professorlarni qo'shgan hissalarini gaplashdik, lekin talabalarchi talabalar ham hozir o'qiyotgan vaziyatlarda ham, o'qiyotgan paytlarda ham shunaqa davlatimizga zarur bo'lgan va davlatimizga foydasi tegadigan loyihalarni qilishyapti. Va bu o'zini natijalarini juda yaxshi ko'rsatyapti. Misol uchun, hozir bundan oldingi savolda aytib o'tishdi, qanaqa yo'nalishlarga, qanday yo'nalishlarga sizlar hissa qo'shdinglar shu universitet tomonidan.
Biz üniversitede özü profesörlerini etmeyemiz. Ulan koyup durayım. Biz talabalarını özü davlatta misol üçün gramatik bo'lgan, ya'ni uncha e'tibor berilmaydigan tomonlarga ham rivojlantirishga harakat qilib loyihalarni qilishyapti. Misol uchun men juda ko'p misollarni keltirish mumkin. Tahrirchi degan programmamiz bor. Biz o'zimizni talabalarimiz tomonlaridan qilishgan. Bu grammatik tomondan xatolarni yechish, xatolarni yo'qotishga qaratilgan. Va meditsina sohasi bo'yicha. Meditsina sohasiga ham juda katta, ya'ni juda ko'p loyihalar qilindi va yaqinda shu haftani ya'ni o'tgan haftada biz hackathon, ya'ni dasturlash bo'yicha musobaqalarda ishtirok etdikdi. O'zimizni DriveSafe nomli proyektimizni, ya'ni o'zimiz loyihamizni qildik. Bu meditsina sohasiga, ya'ni tibbiyot sohasiga juda ham katta hissasini qo'shyapti. Va bu jamiyatimizga foydasi borligi sababli biz aytishimiz mumkin, yaxshi o'rinlarni olib kelyapti bizni talabalar. Endi savolga xalqaro darajadagi talabalardan yana o'zingizlarni chet eldagi shu sohadagi studentlar bilan solishtira olasizlarmi? Shu savol qo'yilyapti. An'anaviy o'zimizdagi davlat tomonidan an'anaviy ta'lim muassasalaridagi talabalardan sizlarning farqlaring nima? Ularga nima tavsiya bera olasizlar? Chunki qarorda ham buni kengaytirish, targ'ibot qilish, marhamat. Hozir sizlar INHA'da INHA'ga nima sababdan kirishimiz mümkün bizim yaşlarımızda koysak olaydı dediler. Ama uzunluğum bugün İnha'da kırıştan aldım. Sakız'da üniversitede kırgın ben. Ulan milli ilerleyen vardı ve çetirli. Neyse kırgın ben İnha'da çünkü egzamin ben bu. İmtihan cüda kıyın bugün. Hammasından tayyorlanacağım ben üniversitede. Lekin İnha'nın ki in başlanışı logarifimden başlayıp işte integrallayan bugün. Başka üniversitede o ona kısa kıyın savallı bulmadı. Çünkü kızıkken ben bu filtreden o'tib tanlangan ham studentlar o'tadi deganman. Ana o'shandan keyin kirganman. Qiyinchilik uchun. Keyin kengisiga kelsak, bu aytib o'tishdi, tanish bilish o'tiriladi. Mana o'zim yaqinda bir DriveSafe aytib o'tdi, DriveSafe degan loyiha boshladik. UrbanTech hackathonda Astromda o'tkazilgan IT akademiyasida yutdikda 50 millionga erishdik. 50 million yut pul yutib oldik. Bu nima uchun? Masalan men boshqa universitetga kirsam, masalan, balki men bunaqa o'zimga o'xshagan dasturchilarni topa olmagan bo'lardim. Mana shunday birlashtiradi INHA. Yana qo'shib aytmoqchi edim, o'zim qiz bola o'tirib, IT sohasiga topshirganman, nima uchun aynan INHA'ni tanlaganman? To'g'ri, boshqa universitetlarni ham tanlasam bo'lardi. Juda ham ko'p menda misollar yoki variantlar bor edi, lekin men juda ham ko'p surishtirganman. Qaysi universitetga topshirsam, menda ko'proq imkoniyatlar bo'ladi. Qatta o'qish, nima deydi, sifatda kuchliroq, rostakamli o'qish bo'ladigan, hech qanaqa tanish bilasiz yoki korrupsiyasiz. INHA'ga birinchi marta borganimda, o'zim ana topshirgan o'sha yerga borganimda juda ham hayratlanganman, chunki ertagi atmosfera, ya'ni talabalarni dars qilishi va o'z dars jarayoni meni juda ham qiziqtirgan. Birinchi kurs bo'lib kirganimda INHA'ga mana shu har bitta kutgan narsalarimni ko'rganman. Juda ham yuqori tarzda hamma narsa va imkoniyatlarni hammasini ko'rdim, chunki yaqin o'tgan yili IT Women in Tech, ya'ni Polsha shahridagi bo'lib o'tgan dunyo darajasidagi bo'lib o'tgan sammitda ishtirok etdim. O'zbekistondan 15 ta qiz ketdi va aynan INHA universitetidan 7 ta qiz talabalar ana o'sha sammitda ishtirok etishdi va bu sammit mutlaqo tekin scholarship asosida bo'lib o'tgani uchun bu juda ham katta imkoniyat yaratildi. Hozirgi kunda juda ham ko'p talabalarimiz aynan mana shu shaqa chet el putyovkalarini yutib olib, chet eldagi o'sha tajribani ko'rib O'zbekistonga olib kelyapmiz. Hozir Polshaga borib kelib, mana juda ham ko'p loyihalarim ko'p va ularni hozirgi kunda protsess jarayonidamiz va ularni amalga oshiryapmiz. Xo'p, endi sizga savol. Hozir qo'shimcha qilmoqchiman. Mana natijani bilmoqchiman. Mana 7 yil bo'ldi. 14-yilda boshlandi. O'zbekiston uchun sizning savolingiz davomi. O'zbekiston uchun qaysi loyiha yoki qaysi bola qanday nima o'zini deylik universitetdan hissa qo'shdi. Men ko'p qaytaryapman, O'zbekiston uchun tayyorlab. Hozir bilan maqtanyapti. Men AQShda beraman, Finlandiyaga borishim mumkin. Yo'q. Men xohlagan bo'lardim, bitirgan bolalarim O'zbekistonda nima qilib beryapti mana 7 yil ichida. Qanday bir natija? Hechimiz bittasini aytinglar. Bo'pti. Rahmat, rahmat. Keyin sizlarga. Marhamat. Yaqinda men bu yilgisini aytolayman. Oldinglari ham ko'p. Bu yilgisini aytadigan bo'lsa, mana
bittigina misol, yaqinda katta konkurs bo'ldi. Xalqaro konkursda bizdan bolalar yutishdi, 50 ming dollar yutishdi, tahrirchi degan bir loyiha ishlab chiqishdi. Hozir shu loyiha bizani milliy mashi hujjat almashish tizimi bor, elektron hujjat almashish tizimi bor. O'sha yerda qo'llanilyapti hozir. Bitta mana misol aytishim mumkin. Ikkinchisi qishloq xo'jaligi yo'nalishida. Qishloq xo'jaligi yo'nalishida bizani professorlarimiz tomonidan juda ham bir yerni, demak, qanchalik nammasligi va uni haligi qaysi payt suv quyish kerak, quymaslik bo'yicha intellektual tizim ishlab chiqishgan. Shu tizim hozir to'liq joriy qilingan qishloq xo'jaligi sohasida. Vazirlikdan ham so'rasangiz bo'ladi. Ya'ni bu men ikkita misol, bittasi talabalarniki, bitta professorlarniki men keltirdim. Endi bitiruvchilarning aksariyati qolib o'zimizda faoliyat olib boryapti desak bo'ladimi? Shu turli idoralarda, turli tashkilotlarda yaqinda O'zbekiston. Marhamat. Muzaffar aka, siz yuzlanmoqchiman-da yana. Misol, ishi bor joyda, yutuq bor joyda albatta kamchilik bo'ladi. Misol, bitta oliy ta'lim muassasasini xususiy bo'lsa-da, rahbari sifatida sizga aytmoqchi edim. O'zingiz mana o'tgan 8 yil davomida 8 dan beri o'zingizsiz-a rahbar yo o'zgargan borada. 5-chi yil ketyapti. 5 yildan beri mana oliy ta'lim muassasasining rahbari sifatida oliy ta'lim muassasasi mana shu INHA o'zini oldiga qo'ygan umuman nizomlarida boshqalarda belgilangan aynan qaysi vazifalarni bajara olmadi deb hisoblaysiz? Bu birinchi savolim. Va o'zingiz aynan yana qaysi yo'nalishlarda mana shu INHA'ni o'quv dasturiga magistraturagami, bakalavriaturagami yoki mana ko'ryapmiz mana IT texnologiyalarini rivojlantirish sohasida INFAM nima endi Janubiy Koreyaga borib himoya qilib kelish kerak bolalarimiz. O'zimizda PhD DC'ni qilsin mana shu sovetlarda ochilsin INHA'ni o'zida. Mana shunga o'xshagan narsalarni qanaqa bir yangiliklarni bir joriy qilishni o'zingiz maqsad qilib qo'ygansiz. Rahmat. Endi bitta qo'shimchada. Xuddi siz aytgandek, men buyoq aytgandek, bizni oliy o'quv yurtlaridagi institutlarga qanday maslahatlar bera olasiz? O'sha nima aytib ketdim. Endi maslahat, xo'p. Qarang, bizda prezident qarori bo'yicha tashkil topganmiz. Qaror bo'yicha asosan o'tta tashkiliy masalalar, ya'ni tashkil qilish bo'yicha 100% hammasi qilingan. Lekin bitta narsa bor, bu o'sha xalqaro diplom berish masalasi edi, u ham bo'lgan. Lekin biz hozir universitetda o'zini ham dasturini qilmoqchimiz. O'zini milliy dastur, ya'ni milliy diplomini berish bo'yicha hozir yangi qaror ishlab chiqdik. O'sha yerda bu narsa kiritiladi. Keyingisi ilmiy salohiyat, ana ilmiy umman ilmni rivojlantirish ilm fan bo'yicha. Haqiqatda ilmiy kengash mana yaqinda tuzilgan. Bu ilmiy kengash haligi himoya masalasi, bu PhD, doktor, DS, doktor of science larning himoyasini biz hali yo'lga qo'ymadi. Bu haqiqatda mana boy reyting masalasi bo'ldi. Reytingda INHA universiteti Koreya mintalini ichida 500 500 plus turadi, ya'ni 538 30 bu o'zgaruvchan anaqa ko'rsatkich o'sha 500-chi o'rinda turadi. Lekin universitetda o'zini ham reytingini ko'tarish, ya'ni bu filial bo'lishiga qaramasdan, buni ham alohida universitet sifatida shakllantirish uchun biz o'sha himoyalarni yo'lga qo'yishimiz kerak va o'sha PhD bo'ladimi, doktor of science himoyalarini o'zimizga qachon yo'lga qo'ya olsak, ma'lum shunda ya'ni kengi bizani missiyamiz va eng katta missiyamiz bu albatta raqamli yo'nalish. Chunki biz hozir mana albatta tan olish kerak, 5 yil davomida universitetlar soni 3 barobar ko'paygan. Xususiylar paydo bo'ldi, lekin yoshlar ham ko'payyapti. Ular ham o'smay turgani yo'q. Yoshdan ko'p bizni qamrab olmaymiz yoshlarni. Yana 100 ta universitet qurganimiz bilan. Yana bitta shu menimcha yo'llardan biri bu raqamli universitetlar konsepsiyasi. Mana 3 tasi paydo bo'ldi. IDU mana xalqaro raqamli universitet, Yaponiya xalqaro universiteti. Biz ham o'zimizda raqamli yo'nalishni albatta ochishimiz kerak. Shundagina men o'ylashimcha, nafaqat 420 ta, balki 1000 ta, 1.5 ta bolalar ham ko'proq olamiz. Xo'sh, endi zalga murojaat qilaylik. Marhamat. Assalomu alaykum. Menda 2 ta savol bor. Birinchi savol, mana INHA texnologiyasini, bilim berish tizimini juda yaxshi ko'chiribsizlar. Bu tasonno, bu yaxshi bajarilyapti. Buni o'zi oson ish emas. Lekin menda savol, shu tizimga qanaqa o'zlaringizning sostavingizdan kelib chiqib yangilik kirityapsizlarmi? O'zbekistonni INHA'ga qanaqa hissasi bo'lyapti? Bu birinchi savolim. Ikkinchi savolim, mutaxassis bo'lish uchun u mutaxassisligini yaxshi bilish kerak, ikkinchi tomondan komil shaxs bo'lib chiqish kerak, chunki komil shaxs bo'lib shakllansa bu juda ham yaxshi. Lekin o'sha komil shaxs bo'lib shakllanishi uchun uni shaxsiyatidagi nuqsonlarni to'g'rilash uchun baribir mukammal bo'lib kelmaydi hech kim. Qanaqa ishlar olib borilyapti? Mana savol aniq. Ruxsat bersangiz, biz hozir endi INHA'ni tizim o'quv dasturi haqiqatda biz uchun mukammal. Misol uchun buni hozir biz
bitta tavsiya ko'rinishida biz beramiz har yili, chunki bizlar ishlayotgan talabalarimizni, bitiruvchilarimizni yoki kompaniyalar hamkorlarimizni etadi. Dasturlarga mana bunaqa yo'nalishlar ham qo'shilsa yaxshi bo'lardi. Ko'proq hozir trenddagi yo'nalishda deb shunda biz tavsiya beramiz, shuni dasturlarga kiritilyapti. Ikkinchisi, endi ta'lim tarbiya bo'yicha boy aytganimda milliy o'ziga xoslik, O'zbekiston tarixi juda muhim bo'lgan fanlar deb o'ylayman. Chunki men zo'r mutaxassis bo'lsin, lekin o'zini tarixini bilmasa, o'zini oddiy shu milliy qadriyatlarni tushunmasa, menimcha bunaqa mutaxassis bizga kerak emas. Shuning uchun ham shu qizimizga berib olsangiz mikrofonni bir savol berib, programmamizda bo'lgani menimcha. Xo'sh, o'zingizni tanishtiring da. Avvalo, assalomu alaykum. Men Jahon iqtisodiyoti va diplomatiya universiteti 3-bosqich talabasi va shu bilan birgalikda Mirzo Ulug'bek tuman talabalar kengashi raisi bo'laman va men bir taklif bilan Inha universiteti rektori Muzaffar Muhiddinovichga yuzlanmoqchiman. Barchamizga ma'lumki, Inha universiteti faoliyatida IT inkubatsion markazlari o'z faoliyatini olib boradi. Shu nuqtai nazardan Jahon iqtisodiyoti va diplomatiya universiteti hududida ham IT inkubatsion sentri bugungi kunda o'z faoliyatini olib borib kelmoqda. Mening taklifim shundan iboratki, ikkita oliy ta'lim muassasasi, IT inkubatsion sentrlar, markazlar faoliyati negizida hamkorlik yo'lga qo'yilsa, biz talaba yoshlar uchun ham maqsadli loyihalar amalga oshirilgan bo'lar edi. Marhamat. Albatta qo'yamiz. Albatta qo'yamiz, chunki bu taklif bizga ko'p berishadi. Boshqa universitetlarda mana viloyatga chiqqanimda yoshlar bilan ko'rishganda ham, men birinchi navbatda yoshlarni ham bizga taklif qilaman, kelinglar, ko'ringlar, tanishinglar, boyiga networking deydi, bolalar ham tanishib o'zligi g'oya bir almashishsa bu juda zo'r bu. Loyihalarni hamkorlikda hozir amalga oshirishyapti. Ayniqsa boy meditsina boy biz talabamiz aytganlarida meditsina bo'yicha chunki biz vrach yoki bir doktor emasmiz-da. Bizning bolalar programmist bo'ldi. Borib o'sha Tashmida yoki Sampida bolalar bilan birgalashib loyihalar qilishyapti. Meditsina yo'nalishi bo'yicha. Demak, ko'ryapmizki, o'zi bir qanaqadir sinergiya effektini beryapti. Men o'ylashimcha, mana sizlarni universitetda diplomatiyada, menimcha raqamli diplomatiya shu kabi agar yo'nalishda bizdan bola ishlaydigan bo'lsa, bu faqat zo'r bo'ladi. Xo'p, endi bitta savol. Hozir bitta savol. A, marhamat. Bitta narsaga bu baribir tanqid kelajak rivojlanish mevasi hisoblanadi. Inha tizimi biz uchun mukammal dediniz. Shu joyda nomukammallik izlab yanada mukammal qilishga harakat qilishingizga taklif beraman. Bo'ldi, rahmat. Endi savolim. Boshqacha endi masalan ko'rsatuvni nimaga tashkil qildik? Bu yerda qarorda hamkorlik, jahon ilg'or tajribalaridan o'rganish va kerak bo'lsa bizga tatbiq qilish. Mana bizda hozir dekanat dedingiz, men dekanatsiz tizimni masalan o'qiganman, tasavvur qila olmayman. Endi bitta siz ayting, siz jasoratliroqsiz. Nimani zudlik bilan bizda an'anaviy o'zimiz davlat pul ajratayapti, talabalarni 5 yil umri o'tayapti. Ular ham bilasizmi, umrni qaytarib bo'lmaydi, pul topsa bo'ladi-yu, lekin bular ham inxadagidek mayli 50 tasi bitirsin, lekin u bilimli bolalar bitirsin-da, u diplom domla siz bilasiz, mana siz aytayapsiz, domla aytayapti, nuroniy domla aytayapti, ikki qo'ysam baloga qolaman, 100% bitirishim kerak deb domla aytdilar. Bu juda ham bu eski bir sarqit bu. Bu ko'z bo'yamachilik, bu hisobot hech kimga kerak emas. Keyin men o'zim gaplashdim. 3-4 kursda talabalar zerikib qolamiz deydi. An'anaviy darslar sizlarda teskarisi, chunki sizlardagi tizim, do'stim, siz noto'g'ri tushunmang, bular o'zlashtirmagan. O'sha tizimni bizda bu ochilgan, o'sha nima deydi? o'sha ular o'zining institutini ochgan shu yerda. Marhamat, nima tavsiya berasiz? Mana shu vazifa qo'yilgan, zo'rmaydi. Hozirgi kunda bilamizki, mana eng katta muammo bizda nagruzka muammosi. Mana ko'p universitetlarda bilamiz, mana professor o'qituvchilarning nagruzkasi juda katta. Bu katta degani, masalan, faraz qiling, men 4 parada o'tayapman. Masalan, Messi universitetlar 8 para o'tayapti. U charchab ketadi-da. U charchagandan keyin oxirgi o'tadigan bolalarga yetkiza olmaydi u narsani. Charchagandan keyin odam ishlagisi kelmaydi-da. Bizda bu taraflama juda yaxshi. Nagruzka juda kam. Nagruzka kam bo'ldiki, biz nima qilamiz? Ilmiy salohiyatimiz bilan ishlaymiz-da. Ilm qilamiz, maqola qilamiz va hokazo. Izlanamiz. Izlansak biz yangi narsa topamizmi? O'zimiz o'tayotgan darsimiz ham boshqacha bo'lishga kelib chiqadi-da. U boshqa narsa bo'lishi mumkin emas bu yerda.
Men aytmoqchiman, shu nagruzka masalasini sal to'g'rilashimiz kerak. Endi men yosh bo'lib boshqalarga aql o'rgatish ma'noda emas. Sizning vazifangiz bu burchimiz bu sohaga ham yangilik. Mana dekan nagruzkami yo'q dedingiz. Bu bizda. Domla hozir yuklamani aytvastilar. Yuklama. O'quv yuklama, misol uchun universitetda 1000 soat. Hosilada qancha? Mana bu birinchi. Bu mashinani hosilada qancha? Aytaman. Bu buni yetishilik kerak. Sababi keyin mana hozir bir narsani ochib yetib qo'ydilar rektorimizga. Qanaqasiga ilmiy maqola yozasiz? Sizlarda himoya hali yo'q. Tushuntiraman. Dilik hali PGD yo'q. Hali ochilmagan ekan. Qanaqa qilib sizlar yuqori o'ringa chiqib qoldinglar? Hozir eshiting, eshiting, men aytaman. Eshiting. Marhamat. Eshitaylik, eshitaylik, vaqani bor, marhamat. Nagruzka bo'yicha bizada atigi 6 para, 7 para dars har bitta professorga. Bizada haftalik. Mana eng yaxshi tarafini ham aytaman. Bizada mana dars qaysi kuni boshlab, qaysi kuni tugashini aniq bilamiz. Mana yil boshida bilamiz. Mana sentabrda palonchi sada boshlanadi, mana shu sada tugaydi. Bu degani haftasiga biz 6 yoki 7 para dars o'tamiz. Bo'ldi. Bizada yillik nagruzka degan narsa yo'q. Bizada unaqa nagruzka qo'yilmaydi. Bizada konkretni mana haftasiga 12 soat. Hozir domla eshitaylik, eshitaylik. Boshqa qanaqa? Minimum 384 soat o'tish kerak. Haftada 6 soat bilasizmi bu? 6 para, 6 para. 6 para 12 soat haftada. Ko'p emas? Yiliga 1000 soat berilsa. Yo'q, yiliga emas. Bizada bunaqa emas. Unaqa emas. 6 para bu 12 soat degani. Domla, men o'zim dars berganman, kuniga 4 para dars berardim. 4 para. Hozir professor 3-4 para beradi. Juda oz yaqin. U degani, haftasiga 6 soat degani 1 paradan to'g'ri kelyapti. Bu unaqa ko'p. Kuniga 1 para deganida u qanaqa ko'p emas-ku. Bitta narsa qo'shib ketdim hozir. Bizada baholash tizimi bizani mahalliy universitetlarga qaraganda boshqacha. Bu nisbiy baholash tizimi. Bu juda ham afzal hisoblanadi. Nisbiy baholash tizimi nima degani? Masalan, bir guruhda 20 ta talaba o'qsa, bu 20 ta student ichida aniq kimdir 5 oladi, kimdir 4 oladi, kimdir 3 oladi, kimdir 2 oladi. Bu aniq. Sonlari belgilangan. Shu bo'yicha masalan, o'sha semestr oxirida masalan umumiy ball to'plab chiqiladi, yig'ib chiqiladi. Endi masalan, sartirovka qilamiz, tepadan pastga qarab. Tepadagilar 5 oladi, pastroq 4, 3, 2 va hokazo. Bu degani nisbiy baholash tizimi. Lekin bizda absolyut baholash tizimi, ya'ni mahalliy universitetlarda absolyut baholash tizimi. Masalan, shunday bo'lib qolishi mumkinki, kimdir umuman bir guruhda kimdir kichkin 5 ola olmay qolishi ham mumkin. Bu uchab turadigan holat. Bu degani masalan, guruhda hech kim masalan hech kim 5 olmasa, demak, endi ikkita sabab bor-da, yo domla yaxshi o'qitmaydilar, yo talabalar yaxshi o'qimagan. Shuni men qo'shib aytsam-da, Rustamga qarang, mumkin emas. Bizda qanaqa qilingan tizim? Birinchi navbatda talaba, professor, keyin oxirida rektor. Xodim. Ya'ni bizda boshqa joyda teskarisi. Lekin mana har xil kerak emas, ba'zi tadbirlar bo'ladi. Xat keladi. 50 ta talaba ber, 100 ta talaba ber. Bitta ham bormayman. Lucha olib tashlay deyman, chunki menga talabalarim o'qishi muhim. Darsdan olib chiqolmayman men talabalarimni deyman. Menga talabalarimni darsdan olib chiqqandan ko'ra undan ko'ra etot arizam yozib ketaman. Chunki bizda darsiga umuman aralashmaslik konsepsiyasi. Domlalarning dars o'tishiga xalaqit bermaslik, ertalabdan 9 dan 6 gacha shu yerda bo'lishing degan tushunchi yo'q. Tekshiruvchi yo'q. Hech tekshiruvchi bular o'zi vaqtida kelib, o'zi dars berib, o'zi ketaveradi. Ishlashimiz kerak-ku baribir kelib. Bizda shu tarafdan talabalar degan bormi u ham bizda. Lekin baribir o'zimizga komissiyada. Semestr yana bitta qo'shimcha, semestr oxirida masalan, anaqa o'qigandan keyin tugagandan keyin har bitta talaba o'sha professor to'g'risida o'zining fikrini bildiradi. I har bitta professor o'qituvchiga o'zini balli chiqib keladi. Shu semestr davomida qanaqa o'tdi bu fanlar? Talaba baholaydi professorni. Qanchalik bu fan unga masalan o'sha programma bo'yicha o'tildi, qanchalik tushunarli o'tildi, qanchalik tushunarsiz o'tildi? Rag'batlantiriladimi? Qanaqa ta'sir? Yo'q, mana qarang, bu joy. Yo'q, rag'batlantirilishi kerak-ku, uni yuritishdan maqsadi nima bo'lmasin, to'g'rimi? Bizada shartnoma 1 yillik. Har bitta professor bilan uynas rais bo'ladimi? Yo'q, men buni tushunarli. Yo'q, endi bu 1 yillik shartnoma qayerdan kelib chiqyapti? Sizda mana semestr tugatasiz, 2-chi semestr o'sha oxirida yozda. Siz bahoingizni ko'radilar. Buni analiz qilinadi. Keyin agar ular qoniqmasa sizni nimangizdan? O'tayotgan darsingizdan, mana shu baholar sistemasidan qoniqmasiz, siz bilan shartnoma qilmaydi. Yo'q. Ha. Bu degani sizga rag'bat o'zi shartnomani o'zi rag'bat. Shartnoma qilyapti keyingi yilga sizga. Xo'p, buni o'zi rag'bat. Oxirgi savolim. Mana
endi baribir oliy ta'lim bilan, xususiy maktablar, davlat maktablari, o'zimizda an'anaviy davlat oliy ta'lim muassasalari bilan xususiylar hamkorlik qilishi belgilab qo'yilgan. Video selektor degan buni davlatimiz. Shu nuqtai nazardan sizlarning tajribalaringizni kelib o'rganishdimi? Qanday qilib masalan qanchadan qancha dekanlar bor? Dekan o'rinbosarlar, bu butun boshli tizim oylik endi tabiiy ravishda bu katta ma'muriy mexanizmda hisoblasangiz. Sizlardan birov kelib so'radi, bu qanday shularsiz ham ishlash mumkin ekanmi? Tajribalar o'rganilyaptimi? Bizda bor yo'g'i 54 ta professor o'qituvchi bor. Bu 54 tadan 20 tasi chet ellik. Mana bu bizlarning hammasi dars beradigan sostavimiz. Endi bundan tashqari 80 ta xodim bor. 80 ta xodim AUPda ishlaydigan xodimlar, ma'murlar, aytaman, har xil bo'limlar, har qalo eng muhimi ikkita katta bo'limimiz bor. Boy aytganimdek, talabalarni qo'llab-quvvatlash markazi bor. Unda bir 10 ga yaqin xodim ishlaydi va akademik boshqaruv bo'limi bor. Ha, o'quv bo'limi. U yerda ham 10 ga yaqin xodim ishlaydi. Mana shular bittasi o'quv jarayonining boshqasi, ikkinchisi talabalar bilan ishlashni tashkil qilgan. Bu jarayon bizdan demak, mahalliy universitetlar kelib o'rganishyapti. Ya'ni bu ha, o'rganishyapti. Biz kerak bo'lsa kelib taqdimotlarga beramiz. Turli universitetlardan, viloyatlardan kelib ko'rishyapti. Bizlarni o'zimizdan ham maktablarga biriktirib qo'ygan. Misol uchun Uchtepa tumani 193 maktab bor. Yunusoboddan 220, Al-Xorazmiy professor o'qituvchilarini u yerdagi o'qituvchilarini har semestr biz malakasini oshiramiz. Ham onlayn, ham offlayn malakasini oshirib turamiz. 4 ta fan bo'yicha matematika, fizika, ingliz tili va informatika bo'yicha. Undan tashqari biz mehribonlik uylari bilan ham ishlaymiz. U yerdagi tarbiyalanuvchilarni bizani talabalar borib dars berishadi. Bitirgan bo'lsa ham borishadi. Xo'p, endi vaqtimiz yakunlanyapti. 1 daqiqa, 1 daqiqa baho. Qarang. Baho beraylik. Qarang, baho berishdan oldin bitta narsani aytishimiz kerak. Haqiqatan bugungi mana inxani kelishi mana o'tgan safar mana o'tganimizda butun oliy o'quvchilarni esingizda bo'lsa chaqirganmiz. Lekin rektor kelmagan. Mana bu yerda rektorning o'zi kelganligi o'qituvchilarga bu juda katta yutuq. Shu bilan bir qatorda Muzaffar akadan iltimos qilardik. Sizdan ham iltimos qilardikki, bular albatta har 6 oyda bir marta mana shunday xalqimizni oldiga, mana sizning minbaringizda turib qilgan ishlari haqida demak, ma'lumotlar bersa, bu butun xalqimizga, shu bilan bir qatorda oliy o'quvchilarga bir namuna sifatida, usulga qo'llanma sifatida bo'lardi. Ikkinchi taklifim bizni yaqinda oliy o'quv yurtlari bo'lsa, mana 150 ta oliy o'quv yurti bo'lsa, o'shalarning ichidan eng yaxshi 10 talik saralanadi. O'shaning uchun sizdan iltimos qilaman, tak deputat sifatida shunday oliy o'quv yurtlarini rektorlaridan xatlar javob yoki emasam bizni vazirimizga, ya'ni oliy o'rta maxsus ta'lim vaziriga nima iltimos qilib xatni chiqib, ana shu 10 talikni rektor bilan birgalikda mana shu o'qituvchilari hamda talabalari kelib o'zini erishgan yutuqlari haqida. Men masalan har bittasi har oyda bir marta bo'lsa, bir yil mobaynida ular bizga nima qilar ekan, o'zining yutuqlari haqida keltiring. Bu esa bizning yangi O'zbekistonimizni malakali siz boshladi, malakali kadrlarni tayinlashda o'zini hissasini qo'shgan bo'ladi. Shu bilan bir qatorda qolgan mana shu 150 hissasi bular nomli sifatida bo'ladi. Shuni sizdan iltimos qilardik. Mana shu bizni bugungi ko'rsatuvimizni masalan hali bir kulminatsiya nuqtasi sizdan bo'laveradi. Endi Muzaffar akani kelishini ham sababi bor. Bu ham inxani nizomidan kelib chiqqan. Birinchi talaba, ikkinchi o'qituvchi, oxirida rektor. Rektor nima deydi? Birinchi keldi, yo'q. Ularning nizomida ham haligi bizda teskari dedilar-ku. Shuning uchun rektor birinchi bo'lib keldi. Bu ham bir samimiyat. Lekin Muzaffar akaga javob bermadi. Nimaga? Ya'ni o'z hamkasblaringizga demak, o'zingizni demak, aytadigan tashriflaringizni men mana bu yerda o'tirgan professor o'quvchilarimizdan eshitib oldim. Lekin siz ham o'zingizni tashriflaringizda eshitgan yutuqlaringiz haqida hozir bitta narsani aytdingiz. Birinchi talaba, undan keyin deb oxirgi rektor dedi. Ana o'shandek malaqalarda demak, albatta tashriflaringizda aytsangiz maqsadga muvofiq bo'lardi. Bu faqatgina yaxshilik uchun bo'ladi. Xudo xolasa boshqa rektorlar ham sekin-sekin bizga hayotim talaba uchun ekan, men uchun talabani tarbiyasi muhim ekan degan tushuncha men o'ylaymanki, ularni ham siz aytgandek mana shu yerda tursa, albatta o'sha yutuq bo'ladi. Kelishadi. Xo'p. Savolim bor edi. Marhamat. Faqat qisqa 2 daqiqa vaqtimiz bor. Marhamat. Assalomu alaykum. Men Tarka International School maktab o'quvchisi Ne'matulla Bahodir bo'laman. Agar men sizlarni universitetlaringizni topshiradigan bo'lsam, IT bo'yicha HTML, CSS, Python, JavaScript, PHP shu tillarni bilsam, lekin meni kursdoshlarim entry level, ya'ni
kompyuter nimaligini bilmaydigan bo'lsa, men ularga qo'shilib o'qiyman yoki menga alohida biror nima bo'ladimi? Aytib o'tgan manaqa narsa aytdinglar. Lablarimiz bor deydilar, shu yig'ilib turib, ya'ni proyekt oladigan, proyekt olamiz. Shunga masalan, maktabdan, bizning maktabimizda masalan biz hozir IT o'qish boshladik, IT o'qish boshladik, keyin xudo xolasi bahorlarga o'zi ichki proyektlarni olish boshladik. Hozir ichki proyektlarni oldik, keyinchalik bizga yanada qiyinroq, yanada bizni challenge qiladigan birinchi kursga o'tdik, keyin bo'sh vaqtimizni bizning yana challenge qiladigan, bizga qiyinroq bo'lgan yangi levelga chiqib turib biz shunaqa qila olamiz, shunaqa sharoit bizga yaratib bera olamizmi yo yaratib bera olmaymiz? Qisqa va bir og'iz demak. Albatta, universitetda misol uchun bizga talaba kirganda, bu dasturlashni biladimi, bilmaydimi farqi yo'q. Birinchi kursda majburiy fanlarimiz bor, ular bir xil o'qishadi. U keyin darsdan tashqari bo'lgan klublarimiz bor. Mana misol uchun Jasurbek o'sha iskussiy intellekt bo'yicha, ya'ni sun intellekt bo'yicha klub rahbari o'zi. Ya'ni u bo'yicha sizga o'xshagan mana dasturlashni biladigan bolalarni yig'ib, alohida jamoa qilishadi keyin. Siz aytayotgan narsa bu akseleratsiya programmalari, ya'ni IT Park bilan startup akseleratsiya dasturlari bor. U dasturlar bizni mentorlar kelishadi. Mentorlar bizani keyin mana loyihasi bor bo'lgan talabalar bilan alohida ishlashadi yoki bizdan talabalar borib IT Parkda yo'q shu kabi mana inkubatsiya markazlarida o'zligini, demak, startaplarini qilishadi. Xo'p, katta rahmat. Vaqtimiz yakunlanyapti. Demak, mana Inxani o'ziga xos hisobotini eshitdik. Menimcha arzigulik hisobot. Endi oldimizda juda katta vazifalar turibdi. Millionlab dasturchilar kerak bizga, kengayishlaring kerak, tajribalarni boshqalar bilan o'rtoqlashish. Bu boradagi ishlaringizga omad va muvaffaqiyatlar tilaymiz va hamkorligimiz domla aytganlardek doimiy va samarali bo'ladi degan umiddamiz. Ekspertlarimizga katta rahmat. Muhtaram teletomoshabinlar, shuning bilan munosabat ko'rsatuvni bugungi sonini yakunlaymiz. E'tiboringiz uchun rahmat. Xayr, salomat bo'linglar.